aynan shu firibgarlarga tushib qolmaslik uchun yoki pul hoziroq bergan bo'lsangiz qanaqa qilib qaytarib olish mumkinligi haqida bugun gaplashamiz 90% foiz treyder litsenziyasini ko'rsata olmaydi ko'rsatgisi kelmagandan emas litsenziya yo'q mana shunaqa odamlarni aldab qanaqadir ishonib ko'pincha mana shunaqa feyke akkauntlar yaratadi именно masalan menga o'xshagan yoki boshqa odamlarnikidi ko'pchilik slif nimaligini bilmaydi san moshennik ekansan deb treyderlarni keyin mashennikkga chiqarib yuboradi pulingni olyapsanmi да olyapman bu yog'iga aralashma я тебя не кидаю man sani aldaganim yo'q ketib orgaim yo'q ishlayaptimi hech qachon yaqinlashmaylik u treyderga boyigan treyder yo'q

ko'pchiligimiz hozirgi kunda firibgarlarga aldanyapmiz va ijtimoiy tarmoqda qadamingizda firibgarlar chiqib kelyapti va aynan shu firibgarlarga tushib qolmaslik uchun yoki pul hoziroq bergan bo'lsangiz qanaq qilib qaytarib olish mumkinligi haqida bugun gaplashamiz bugungi bizani ekspertlarimiz juda ham bu yo'nalish bo'yicha tajribali va ko'proq insonlarga manfaatli bo'lishi uchun albatta bu podkastimizni do'stlaringizga ham jo'natib qo'ying hozir endi har bir ekspertimiz bilan tanishib chiqamiz shamsiddin aka assalomu alaykum mani ismim shamsiddin signal uz asoschimiz bu sohada ya'ni treyding sohasi investitsiya sohalarida ancha yildan beri tajribaga egamiz hozirgi paytda chet ellik kompaniyalarga qimmatli qog'ozlar orqali sarmoya kiritib boramiz assalomu alaykum mani ismim sarvar <hazır> rasulov olti yildan beri kripto yo'nalishida ishlab kelaman kripvalyutani mayningidan treyding investitsiya hamma <coughs> yo'nalishini olib boraman va o'zi uh, eskidan moliyaviy uh, bilim olganman o'shanga ham bu yo'nalishda o'zimni bemalol специалист deyishim mumkin assalomu alaykum mani ismim sherzod egamberdiyev taniganlar bo'lsa kerak sher legal yuridik firmasi asoschisiman tajribali huquqshunosman aynan mana shu trading sohasi bo'yicha ham tegishli bilim ko'nikmalarga egamiz aynan huquqiy tarafdan bu masalalarga baho berib odamlarga huquqiy yordam berib kelyapti assalomu alaykum man atoyev lochinbekman ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti kiber xavfsizlik markazini mas'ul xodimiman aynan hozirgi kundagi internet tarmog'idagi firibgarliklar bo'yicha sizlarga ma'lumot berib o'tamiz mani tanimaydiganlar bo'lsa man shohida ibragimovaman va moliyaviy savodxonlikdan bir necha yildan beri darslik berib boraman va aynan firibgarlik temasi moliyaviy savodxonlikda juda ham aktual intervyuimiz sizga yanada foydaliroq va manfaatliroq bo'lishi uchun sizlarga eng ishonchli va yaxshi daromad manbasini ya'ni daromadlini olib keladigan moliyaviy instrument haqida gapirib o'tmoqchiman ko'rib turganingizdek bu qo'yliq katta bozor bu xalqaro miqyosdagi majmua markaziga aylanadi majmua markazini birinchi blogi ya'ni qurilish materiallari blogi keyingi yil sentyabr oyida bitib tugallanadi agar siz hoziroq qo'yliq bozoridagi biror bir do'konni sotib olib sarmoya kiritsangiz sizga keyingi yilgacha kamida 35% besh foiz daromadlikni olib keladi va bu eng zo'r passiv daromad manbalaridan biri bo'ladi batafsil ma'lumot uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki qo'yliq katta bozoriga bemalol tashrif buyurishingiz mumkin bugungi kunda o'zbekiston sharoitida ko'chmas mulkka sarmoya kiritish bu eng zo'r moliyaviy instrumentlardan biri hisoblanadi lekin bozor narxidan arzonroq takliflarga aldanib ya'ni firibgarlarga uchrayotgan hamyurtlarimiz ham, ham yo'q emas hozir sizga o'zbekistondagi eng ishonchli va sifatli kompaniyani taklif qilmoqchiman Men o'zim bu kompaniyadan ikkita uy olib passiv daromad manbasini yaratishga qaror qildim va sizlarga ham ilindim xalqimizga tanilgan xonsaroy kompaniyasi talablarga mos deb ishonch bilan ayta olaman uch yil ichida 6 ta loyihani bitkizib yana 5 ta loyiha qurilishi olib borilmoqda 36 oygacha foizsiz bo'lib to'lash imkoniyati mavjud va eng asosiysi xonsaroy kompaniyasi ishonchli va hamma hujjatlari joyida man tanlovimni qildim va sizlarga ham ilindim batafsil ma'lumot uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling va barcha ma'lumotlarga ega bo'ling bugungi mavzuyimizda savollar beramiz va har bir ekspertni javoblarini olishga harakat qilamiz va birinchi savolimiz mana o'n uch yildan beri investitsiya sohasida bo'lsam ya'ni man o'zi investorman asosiy mani kasbim investitsiya biror bir joyga sarmoya kiritaman va passiv daromad manbalarini yarataman o'n uch yildan beri shu sohada bo'lsam judayam ko'p hozirgi kunda ayniqsa mana uch yil ichida firibgarlar judayam ko'payib ketyapti oldin bunchalik emas edi buni asosiy sabablari nima deb o'ylaysizlar endi man fikrimni aytadigan bo'lsam hozirgi kunda asosiy firibgarlarni ko'payishini asosiy sababi bu raqamli texnologiyalar rivojlanib kelishi sababi bundan besh yil yo bo'lmasam o'n yil oldingi o'sha hayotda yo bo'lmasam o'sha jarayonlarni analiz qilib ko'rganimizda oddiy o'sha kishilik jamiyatni oladigan bo'lsak hayotimizda oddiy qurilishga e, deydi yo bo'lmasam uy olib beraman deydi boshqa qilaman deydi yo bo'lmasa o'qishga kiritib qo'yaman deydi va hokazo mana shunaqangi bir e, firibgarlik turlari ko'p edi insonlar duch kelardi asosiy qismi mana yoz oylarida biza ko'rardik aynan o'qishga kiritaman o'qishga kiritaman man yaxshi o'qituvchiman va hokazo o'sha niqob ostidagi firibgarlik holatlar hozirgi kunda ko'payganini sababi hozirgi kunda iqtisodiyot rivojlandi birinchi o'sha omiliga nazar soladigan bo'lsak ikkinchi o'rinda esa insonlarni o'zi aynan kam harakat qilaydi ko'proq daromad olay tamoyilida ishlagisi keladi ko'pchilikni xohishi xuddi shunday ko'proq mehnat qilmaydi oz mehnat qilib ko'proq daromad oladi bundan tashqari mana shu raqamli texnologiyalar <laughs> rivojlangandan keyin internet tarmog'i deymizmi ijtimoiy tarmoqlar <laughs> deymizmi barchasiga kiradi kirgandan keyin u yerdagi yolg'on hamda rost xabarni ajrata olmaslik sababi keladi feyk xabar deymiz mana oddiy qilib aytganda bu yolg'on ma'lumotlar mana shu yolg'on ma'lumotlarga aldanib qolib insonlar <laughs> firibgarlarga yo bo'lmasa mana shunaqangi bir insonlarga duch kelyapti asosiy omillari e, mana shu raqamli texnologiyalarni rivojlanishi hamda insonlarni bir e, bu texnologiyalarga bo'lgan munosabat deb bilamiz endi yaxshi savol bo'ldi bu birinchidan nimaga firibgarlar ko'payib ketdi degan savol birinchi oddiy javobi buni ijtimoiy işte, tarmoq rivojlanyapti tiktok instagram facebook hozir hamma o'sha yerda odamlar televizor <laughs> ko'rmay qo'ygan umuman man o'zim ham ko'rmayman televizor hamma yoq ijtimoiy tarmoqda и bugungi kunda mana bu treyderlar ham ozgina u yerdan bir narsalarni o'rganib olyaptida birdaniga man treyderman deyapti shunda instagramga kirib описанияi yozib qo'yapti pul qabul qilamiz ming dollardan o'n ming dollar qilib beramiz desa bo'ldi bizni xalqqa nima kerak oson pul kerak bu birinchisi ikkinchisi huquqiy savodxonlikni yetishmasligi bizni odamlar hech narsa che cheking qilmaydida hech narsani tekshirmaydi pul beraman desa bittasi ha bo'ldi deydi pulni olib borib beradi uni birorta hujjati bormi kim o'zi u hech qanaqa surishtiruv bo'lmayapti bu o'sha bilim darajasi yetmasligidanda misol uchun haligi и treyder treyder ham emasu umuman olganda mana shu moshenniklar firibgarlar ozgina daromad qilib beradi boshida qiziqtiradida там yuz dollar bersa ikki yuz uch yuz dollar qilib beradi o don sepadi ho zo'r ekan deb tast deb olib kelib ming dollar besh ming dollar o'n ming dollar bersa keyi uxlaydi keyin u pulimni qaytarib ber desa yo'q man qaytarib bermayman bor любой joyga bor demaydi boshida bo'ldi aka qaytarib beraman deydi jinday vaqt bering menga deydi oradan yarim yil bir yil o'tib ketadi и u asosiy sabab mani fikrim shu yana borib ijtimoiy tarmoqqa taqaladi bu ijtimoiy tarmoq rivojlanishi yomon deb aytolmayman bu в любом случае bo'lishi edi o'zbekistonda endi biz shunga yetib keldik hamma ijtimoiy tarmoqda листат qilib o'tirsangiz pul toping pul toping pul toping desa baribir kirasizda qaysisigadir bosasiz yigirmatasidan bittasiga bosasiz to'xtab pulim bori beray deysiz uxladi shu bilan mana shunaqalar rivojlanib ketyapti to'g'rimi aka to'g'ri to'g'ri ayniqsa mana shu i krii yo'nalishini oladigan bo'lsak ham ko'payib ketdi kripto yo'nalishi o'zi texnologiya tomonidan zo'ru lekin mashinniklar uchun juda katta bir воzmojnost yaratib berdi anonim holatda pullarni o'zlashtirish uchun mana ular aytganlaridek juda ko'p holat bo'ladi o'sha odamlar pulni oborotga oladi ko'paytirib beraman deydida kripto yo'nalishi shunaqa yana paydo bo'lgani oldi oborot qildi endi chiqarish kerak to'g'rimi hmm. chiqaraman <coughs> deganda de, ular qayertandir soliq degan narsani topolidi ah. o'ttiz foiz solig'ini to'lashingiz kerak ekan qayerdadir shvetsariya bankida de yotibdi deb ah, ha ha h shuvalua yo'nalishida bankda pul yotmaydi bu bir ikkinchidan soliqni davlat oladi qanaqadir сеть soliq olmaydi olmaydiu soliq mayli yoqda tursin undan keyin <coughs> yana pul olish uchun sethi pulini ham to'lashing kerak u yetti foiz deydi yana o'sha bilimsizlikka taqayapti bilimsizligi olmaydi o'sha o'rganib qolgan yengil pul bormi tanimiydi u odamni o'zi qarindoshing nimadir so'rasa baribir gaplashib n ishonganing uchun berish mumkin u yerda internetdagi ko'pincha s şey, nigeriyadan bo'ladi hmm. man hmm. o'zim tekshiramanda ani mani ham feyklarim juda ko'p <laughs> <laughs> i o'shalar bilan o'zim общаться qilaman har xil programmalar bor ularga yuboraman чтобы ssilkadan kirsin и man ular ip adresini qarab o'tiraman qayerdan kirgan ekan вот to'qson foiz nigeriyadan kiradi вот o'shalar mana shunaqa odamlarni aldab qanaqadir ishonib ko'pincha mana shunaqa feyk akkauntlar yaratadi именно masalan menga o'xshagan yoki boshqa odamlarnikida и shu orqali odamlarni вот aldashga harakat qiladi kimlardadir skrinshotlarini olib mana misol foyda qilgan chet elda yurgan и e foyda qilgan treyderlar ham borda haqiqatdan там пriбbыльga chiqqan и o'shalar skrinshotlarini olib fotoshopdai u yoq bu yog'ini o'zgartirib man sizga tashlayapman siz şey ishonyapsiz e mana og'aynim man pul qildim e man sizga ham qilib beraman ikki barobar qilib beraman desa ishonyapsiz hozirchaan tekshirasiz sun'iy intellekt rivojlanyaptiyu h ovozingizni ham to'g'ilab bera oladi rasmingizni yani, gapirtirib bera oladi biza shunaqalarni endi iz man test ko'p qilamanda suniy intellektga juda qiziqamizda shunaqa ko'p texnologiya bo'lib ketyapti bu bushu mohenniklarga вzmo yo'q mana hozir bilimsizlik deyapsizlarda lekin bilimi bor insonlar ham shu mshenniklarga aldanib qolyaptida nima uchun mana слишком shunaqa firibgarlar ko'payib ketyaptiki odamlarni qiziqtirib qo'yyoptida o'sha bilimi borlar ham kirib qolyapti yo bilimi bor degan odam kirib qoldi deganingiz bu noto'g'ri bilimi bo'lsa kirmaydi agar bilim bo'lsa tekshirsa boshqa qilsa и mana siz aytyapsiz haqiqatda bilimi bor analiz qilib mana misol uchun akaga o'xshagan treyderlar bilan ishlab turib misol uchun realni foyda qilib chiqib turganlar ham bor ular hech qayerga yozmaydi ham chizmaydi ham aldanmaydi ham chunki ular tekshirgan как положено misol hujjatlarni tekshirgan shartnoma qilgan и так дал а просто mani bilimim bor uer bu yerni bitirganmanda bir joylarda o'qiganman deb turib раз bersa hech narsani tekshirmasdan turib конечно yutqizib qo'yadi Pašna, Chum, si neke, mana qanaqa tekshirsa bo'ladi shamsiddin aka mana hozir siz nechi yildan beri shu so, sohadasizku aytdingizku hali yettita savol bor o'zi bu haqiqiy treydermi yo'qmi deb mana masalan hozir paytda hamma qo'lda telefon bo'sh paytda facebook instagram sallo qileadi oldin ular don sepadida сразу pul narsalarni va'da qilmaydi kitob xohlaysanmi anaqa nimadir bo'lib ketishi yoki moliyaviy savodqoliki oshirish xohlaysanmi ruschada chiroyli qilib yozib qo'ygan sizni temaysizmi moli yo'q ruschalarda borda rosa ko' yoki nimadir oib keyin pul tikasan deb yo'q a unaqa narsa yo'q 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 tovba qildim tavba qildim mana instagram facebooklar gapirib o'tiribmizyu уже sal turib o'sha narsalar chiqib keladi reklama chiqib keladi sha yerdan chiqsangiz moliya o'zi предлагать qilyapti alisher usmonov chiqyapti sherzod legal chiqyapti sherzod ligal chiqyoptian kapital bank chiqyopti mana shunaqa katta kompaniyalarni olib chiqishyaptida mana shunga saroya kiriting nechta tanishlarimiz o'zi kirityapti oldin don sepishadida agar shu narsani xohlasangiz ism familiyangiz ma'lumotingizni qoldiring qoldirmaydi qoldirishadida keyin ozginadan keyin yoki halirog' keyinroq qilishadida keyin ham nomer <laughs> qanaqa nomer voh londondan qilishyapti manga oh moskvadan to'g'isi palonchi palonch sizmisiz yaxshi kirib boradida ahvolingizni ham surishtiradida keyin mana shunaqaga qiziqqan ekansiz yoki siz bilmayotgan bo'lsangiz biz sizni anaqa qilamiz o'rgatamiz deb sekin sekin olib kirib ketaveradi qanaqa qilib пресекать qilsa bo'ladi bularni qanaqa qilib bilsa bo'ladi aka что qanaqa qilib bilsa bo'ladi man o'zim ko'p qilishadida tanishlarim hamchi o'zinikini дaнныйlarni yozmaydida manikini yozishadi prmoyaham erkak kishi bo'lib olyapmanda ayol kishini aytyapti a demak qaysi nastaiya здравствуйте deyaptimih o'zbekcha ismlar я вас deyapsiz yo shunaqada de, mana bittasiga bolalar deb yozib qo'ygan bolalarvi deyapti да mani ismim bolalar deyapman de, de. de, <laughs> keyin gaplashyapmiz ho biz mana shunaqa birjada ishlaymiz chet ellik kompaniyalarga shu forexs treding kripta hammasini gapirishyapti bo'ldi ishlayman deyapman nima qilish kerak palon palon saytga kirasiz registratsiya qiladi ber deyapmanda срazi kompyuterda telefonda tayyor turaman shunda saytini beradi saytni сразi yozaman уже отзыв qidiraman sсразу o'sha yerda reg точка ru degan sayt bor srazу saytni yozsangiz qachon ochilganini уже nima diiz shuni reg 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 точка ru uchta harflida сразу qachon ochilganini ham bilib olasiz a ular уже sizga aytib bo'lgan biz necha yillik tajribaga egamiz keyin uch kun oldin ochilgan sayt bo'ladi shunaqa mana shu oy ikki oy bo'lgan bo'ladimi mana siz hozir gapingiz bo'ldim aka отзыв deyapsizu shuni ham bilmaydida bizni xalq bilmaydida mana treydermi man mana bunaqaman deb yozsa googlega уже kuyganlar yozadi отзыв ey taqilladi boshimiz kirma kuyasan deydi misol uchun o'shani ham bilmaydi u o chunki yozmaydida отзыв deb yozsa chiqib keladi kirma deb endi qarang firibgarlardan kimdir telefon qilsachi olishingiz bilan здравствуйте dedimi пока deb qo'yi qo'ya qolaman bilaman yaxshi gaplashayotgan odam nima nimadir qimoqh подождите deydi yana qilaveradi qilaveran eng yomonichi ular bir marta qayerdadir misol uchun facebookda ko'rib заявка qoldirsangiz har xil nomerlardan qiladi bir belgiyadan qiladi bir angliyadan qiladi lekin u bitta kompaniya ular haligi borku nomerlarni o'zgartirib axborot texnologiyalari orqali nomerlarni o'zgartirib telefon qilaveradi пока investitsiya bermay oxiri ezilib ketgandan ham bo'pti beraman deydi jonga tegib ketgan qarang saytini ko'rdim saytini ko'rdim endi u yerda nomerlari ham bo'ladi mundaq qarasa nega u nomerdan qilmayapsizlar deyman yo'q bu klientlar bilan gaplashishimiz uchun deyman yo'q hech qaysi broker deyapman shu brokerlar o'sha nomerdan ham qiladi biza ham o'shanga qilsak ham o'shalar ham ko'taradi yo bu faqat sizlar bilan gaplashishimiz uchun deb turaveradida ular ham keyin yana saytga kiradigan bo'lsangiz люboy boshqa saytga kiradigan bo'lsangiz bitta joyga nimada olib ko'raveradi reytingi kam отзыв yomon yozilgan hozir oтзывlarni ham sotib oladigan qilib qo'ygan shunaqa qilsa ham bo'ladi o'zi yozsangiz bo'ladi kliklar haqida gaplashdikku ya'ni falon saytga kirasan отзыв оз beshta yulduz qo'y sanga mana buncha rupiya beraman bunhqa dollar beraman bunaqa sent beraman o'shanqalarni sotib olishyapti даже shunaqalarni ham bilib olsangiz bo'ladida уе hozir yaxshi aytdingiz mana bitta narsa telefon deyapmiz telefon qaysi nomerdan qiladi yo bo'lmasa отзыв ikkita masala turibdi telefon siz xohlasangiz siz xohlasangiz mana kuzatib turganlarga aytishimiz mumkin sizni o'zingizni yaqin do'stingizdan yoki bo'lmasa o'zingizni yaqin qarindoshingizni telefon raqamidan qo'ng'iroq qiladi a buni tekshirish uchun birgina bitta holati bor telefon qildimi telefon qilgandan keyin to'xtab tur qayti chiqaman deb o'chirib qaytib o'sha raqamga chiqing umuman boshqa insonga tushasiz umuman boshqa programma boshqabor bor programmalar shu bilan guni ushlab anaqa javobgar ham qilishgan даже man o'rganganimizda mani telefon nomerimdan sizga qilishi mumkin investitsiya qilib mani vashe xabarim yo'q ovozingizni sun'iy intellekt qilib yo'q ovozim lekin hozir prosta nomerdan yoki sms yozadi ам shohida opa deb туда сюда deb man yozyapman siz как будто sherzod yozyapti deb o'ylab shunaqa qabul qilib odamlar aldanib qolyapti man bitta narsa mana kecha kuni internetni listat qilib o'tirganimda ichki ishlar vazirligimi boshqa tashkilotmi ro'yxat berdi ekstremistik organizatsiyalar там diniy tashkilotlar mana katta telegramda <gülüyor> instagramda, <laughs> instagramda niklarni berdi shunaqani treyderlarga ham qilish kerak haligi noinsof treyderlar javobgar bo'lganlar boshqa qora <laughs> treyderlar deb sтраниц ченыйkim qilib beradi mana aka o'tiribdilar misol uchun deymanda ichki ishlar vazirligi yo bu kim qiladi deyapsizku bu bilan kim kurashadi o'zi qaysi organ kurashadi biz bilamiz kiber xavfsizlik bo'yicha vakolatli davlat organi o'zbekistonda bu davlat xavfsizlik xizmati vakolatli davlat organi lekin instrumenti ular ham javobgar qiladi misol qidiradi jinoyatchilikka qarshi kurashadi и mana mvdda целый markaz ochildi axborot texnologiyalar sohasida jinoyatlarga qarshi kurashish markazi ochildi en m mana shu lochin aka o'sha yerda nimaga иmeнно ochildi chunki jinoyat ko'payib ketdi kartalardan pullar o'g'irlandi bu treyderku mayli bugungi temamiz faqat treyderlar emas rosta ikkita сerьеznый <laughs> treyder o'tirganiga treyder haqida ko'p so, gapiryapti klik bilan no? paymi ham gapirib ha, o'tib ketaylik mana klikdan klik ham emas kartangizdan pul o'g'irlayapti olx olx balobat olxga bitta stakanni qo'ydingiz man sotaman deb o'zizni stakaningizni qo'ydingiz nechi pul deylik ellik dollar qo'ydingiz sizga сразу yozyapti bittasi man oltmish dollarga olaman deyapti bo'ldi sizga yoqyapti gap yo'q kartangizni tashlang deyapti <laughs> ha misol oltmish dollar man ko'proq beraman manga zarur yoqib qoldi mana bu zo'r ekan deydi siz xursand bo'lasizmi ellik dollarga sotmoqchiigiz olt kartangizni yuboring deydi kartasini yuboradi bizni sodda oddiy xalqimiz ishonuvchan xalqimiz kartani yuboradi kartani yuborgandan keyin bo'ldi sizga parol bordi shuni ayting pul tushadi de, deydi yana qaytaraman o'sha bizni sodda xalq bo'pti deb parolni aytadi bo'lmasa sms никому незdeb yozib qo'yibdi firibgarlar so'raydi mana shu kodni hech kimga aytmang deydi desa именно o'sha kodni aytadi emotsiyada berib yuboradi chunki man sotib sotyaptiyu bu qiynalib qo'ygan oleksga и так раз parolni beradi kartadagi bor pul ketadi ertaga u kartaga yana oyligi tushsa u pulni ham yechib oladi yo mana sherzod aka u pulni yechayotganda shunaqa tranzaksiya paytida kimga ketayotgani ko'rinmaydimi ko'rinadi o'sha odam topsa bo'lmaydimi yo'q endi qarang moshenniklar qanaqa ishlaydi man tajribamdan kelib chiqaman o'rganganmiz chet elda turgan moshennik yoki o'zbekistonda turgan moshennik bitta drop topadi bularni tilida huquqiy tilda mana bu oddiy jargonda bu drop deyiladi bitta o'rtadagi odam deylik birorta bir viloyatda qo'y boqib yurgan yoki oddiyroq bitta maktab o'quvchisini topadi yoki kollej o'quvchisini topadi pasporti bor yozadi ukam хочешь сто долларов заработать deydi h конечно deydi u легки деньгие borasanda deydi bitta karta ochasan o'zbek karta deydi manga berasan kar to'g'rimi lochin aka manga berasan kartangni deydi telefonimga telefoningga ulaysanda hammasini manga доступq berasan deydi man sanga yuz dollar beraman deydi shunday yuz dollarni beradi u kartalarni ochib turib hamma dostupni beradi o'sha mohennikka bergandan keyin anavi olxdan o'g'irlangan pul o'sha kartaga tushadi dropni kartasiga dropni kartasidan kriptoga o'tkazadi sizga emas endi aka shu sohada bo'lganlarga kriptoga o'tkazadi kriptodan o'ziga chiqarib shunaqa shu bilan ichki ishlar qidirib boshqa qiladi kimni topadi dropni topadi o'rtada turgan o'sha kollej o'quvchisini topadi man bilmayman manga yuz dollar предлагать qildi Ya, undan keyin o'sha şey aytganingizdek kriptoda p p orqali ular kriptoga chiqaradiyu kriptagacha ham borishadi lekin u akkaunt ham sotib olingan akkaunt bo'ladi вот дальше boradida ichki ishlar ham boshqa organ vakillari ham kriptodan pul kimga chiqib ketganigacha topadi uyog'ini oxiri yo'q u yog'ini oxiri yo'q yo, bo'ladi yani, o'shanga e, o'rtadagi odamlarni balki kripto yo'nalishdagi işte, o'sha şey, video ham chiqargan edim akkauntlarni odamlar sotish kerak emasda chunki ular ham shu o'rtada odam bo'lib qoladi kotoriy shunga aralashib qolgan yani. да и e, nechtadan nechta droplar o'rtadagi mana shu topilgan ozgina ellik dollar yuz dollar ishlayman deb oson pul topaman degan bolalar nechtadan nechtasi javobgar bo'lib ketyapti chunki qonunni bilmaslik javobgarlikdan ozod qilmaydi незнание законов не освобождает от ответственности voy man bilmabman deganingiz u o'tmaydi bir <buş> xil qonun hamma uchun раз ishlab topdimi ellik dollarga qiziqib jinoyatga sherik bo'lib qolyapti nechtadan nechtasi mana shunaqa javobgar bo'lib ketgan holatlarni ham kuzatyapmiz mana xavfsizlik deyapmiz mana hozir kiber xavfsizlik deyapmiz mana hozir rosa firibgarliklar ko'payib ketyapti mana shu onlayn onlayn o'zi cheksiz narsa shuni qanaqadir regulirovka qilsa bo'lmaydimi shuni to'xtatish iloji yo'qmi endi bitta narsasi bor hozir mana aytilyapti har bitta narsani misol onlayn bo'lgandan keyin onlayn aytaylik virtual makon yo bo'lmasam kiber makon deb qo'yibdi real hayot bor virtual hayot virtual hayot ham xuddi shunday juda keng keng tushunchada uni ichida turli xildagi xizmat ko'rsatish bor tovar yetkazib berish barcha barchasi onlayn ko'chaga chiqdingiz ovqatlanishga bormoqchisiz yo bo'lmasa dastavka yetkazib berish xizmati va hokazo hamma hammasi onlayn ko'rinishga o'tyapti mana bu asosiy moliyaviy ko'chadagi oddiy o'sha tadbirkorlik deymizmi yo bo'lmasam oddiy o'sha xizmat ko'rsatishlarni aksariyati hozir nimaga o'tyapti onlayn ko'rinishga o'tyapti endi onlayn ko'rinishga o'tgandan keyin bu narsani misol uchun boshqarish yo bo'lmasam qaysidir instrument bo'lishi kerak emas mana o'zingiz moliyaviy savodxonlikdan o'tsangiz yaxshi bilasiz bu narsani biznesni yo bo'lmasam iqtisodiyotni davlat hech qachon boshqarmaydi u o'zi rivojlanib boraveradi onlayn xuddi shunday iqtisod bo'lgandan keyin o'zi rivojlanib boraveradi u lekin bor bundagi munosabatlarni himoya qilish huuqni qiluvchi organlar tomonidan aytaylik bu yerda bo'layotgan ijtimoiy munosabatlarni himoya qilish masalasiga keladigan bo'lsak hozirgi kundagi asosiy omil bitta bu insonlarni foydalanishdagi savodxonligi yetarli bo'lmasligi shu <haz> roliklar qilinyapti <haz> boshqa <haz> mana misol реgулироват qilib to'xtatib qo'ysa bo'lmaydimi deyapsizu sizni shaxsiy kartangizdagi pulni qayergadir jo'natishingizni hech kim kontrol qilishga haqqi yo'q qila olmaydim ham unaqa instrument ham yo'q cbmi markaziy bank yoki xavfsizlikmi yoki ichki ishlarmi yo'q shohida opa siz kartangizdan sherzodga pul o'tkazmang deyishga haqqi yo'q xohlaganingizga o'tkazasiz раз o'zigiz bilimsizligingiz oqibatida pul o'tkazib qo'yapsizmi asosiyasosiy shu hozir shu firibgarlardan qutulish ularga tushmaslikni asosiy bir omili faqat bilim yo asos man agitatsiya mana har xil roliklar tayyorlanyapti mana ichki ishlar целый gruppa kanallar qilgan ka youtubeda roliklar biz ham ertalabdan kechgacha videolar tayyorlayapmiz oy moshenniklar balo battar deb и так sizlar moliyaviy savodxonlikni oshirib hamma joyda gapirilyapti просто bizni xalq o'tkazib yuboryapti mana mana shu joyiga yana bitta narsa qo'shimcha qilmoqchiman hozir man aytayotgandim biza bitta rolik bir minutli reels rolik tayyorlashimiz uchun bizga 30 dollar kerak bo'ladi o'sha kamera zakaz qilamiz undan keyin montaj bo'ladi montajdan keyin o'sha dizayn qilishimiz kerak o'ttiz dollarga tushyaptida u prosmotrni ko'rsangiz maksimum chiqsa to'rt yuz ellik mingga chiqadi o'zimni misol uchun uch yuz sakson mingdan ko'p obunachim bor to'rt yuz ellik ming besh yuz ming bo'lar yengil aytib o'tib ketdingiz ha yo'q yo'q aytmoqchimanda harakat qilamiz yetib borsin odamlarga bilim ulashyapmiz bilaman leki просмотр kam a jinni sang'i narsalar chiqadi million million тр million million pul topishni xohlaysizmi und bizga murojaat qiling deganlari million million prosмотрr nomi nishoni yo'q shunaqa shunaqa u ham mayli bir jinni sang'i misol uchun oddiy anavi kulib ha o'ynab chiqadiganlar oyna, ham million million prosmotr bo'lyaptida endi shunaqa vaqt kelmadimikan odamlarni qanaqadir sal bo'lsa ham bilimliroq qilish ularni bilimga bo'lgan qiziqishini ko'paytirish lekin man hali shu narsaga ozgina qiynalaman endi unaqa deyapsizku endi chiqishni boshladik bizda ekspertlar bizda yaqin yaqingacha birinchi man tiktokda birinchi yurist bo'lganmanda video qilgan hmm. tiktokda kulgan odamlar jinnimi bu aka nimani gapiryapti degan hamma tiktokni o'yin kulgi qiladigan joy deb bilgan hmm. misol uchun instagramda faqat rasm qo'ygan hamma путешествия balo batta misol o'zimiz ham siz ham man ынедно начали yaqinda boshlangan и bizni qatorda boshqa hamma ekspertlar ham yaqin oxirgi bir yil ikki yil uch yil rosa borsa boshlagan misol uchun n faktorni egalari ham boshqalari ham hamma это все недавно появились и odamlar hali unchalik o'rgangani yo'qda lekin man tendensiyani ko'ryapman sekin sekin o'rganishni boshlayapti odamlar tushunib qoldi что здесь можно получить бесплатную полезную информацию foydali kontentni olsa bilim olishini endi tushunib boryapti o'yin kulgi ko'rgan o'yin kulgi ham kerak там настроенияni ko'tarish ular bo'lmasin demayman но сам факт mana bu ekspertni kontentni ko'tarish tushunib yetishdi endi boshlayapti odamlar o'shaning uchun yana bir besh şey yil o'tsin yoki ikki yil uch yildan keyin уже sizda prosmotrlar ham ko'payadi chunki odamlarda qiziqishlar oshadi shunaqa u uchun ko'proq tush o'rgangandan <laughs> keyin xohlasa xohlamasa nima qiladi e to'xta mana bu narsani o'rganishim kerak ekan deydi unda har doim aytganmiz e baraka topkur kodingni berma keldimi sms kodni berma oddiygina logika oddiygina mantiq qayta qayta aytilyapti tushuntirilyapti sms kodingni berma buni tagida ma'nosi ko'p nima sababdan misol uchun kelgandan keyin bitta telefon qo'ng'irog'i bilan sms kodni berish emas yolg'on ssilka keldimi yolg'on xabar keldimi unga shaxsiy ma'lumotini kiritmaslik kerak shaxsiy ma'lumot nima bo'ladi bank karta kodini o'sha o'n oltilik raqami amal qilish muddati yo bo'lmasam kelgan sms xabarni o'sha sizga kelgan turli xildagi yolg'on silkalar bor oha saytlar deydi o'sha saytlarga kiritganingizdan keyin bo'ldi Jinoyatchining qo'liga o'tib qoldi u narsa Jinoyatchi qo'liga o'tgandan keyin u xohlagancha boshqaradi deylik misol uchun sizni kartangiz dublikat qilindida jinoyatchini qo'lidagi qaysidir mobil ilovaga ulandi bo'ldi sizga pul tushadimi boshqa qiladimi xohlasa siz o'ylashingiz mumkin bir ikki o'zimni uh, misol uchun tanishlarim telefon qilib so'raydi mana deydi menga telefon qildi mana olix masalasi aytildi olixdan deydi men tovar qo'ygandim deylik bitta shkafimni qo'ygandim no shkafni qo'ygandan keyin manga yozyapti nima ekan dila degan qiz yozyapti shunaqa shunaqa toshkent viloyatidan nima deb yozyapti ha ruscha yozyapti telegramda yozyapti telefon nomering bormi ha bor toshkent viloyatidan bo'lsa qanday telefon qilmadi sanga o'zim ham o'yladim shuni deydi hop o'ylabsan yaxshi o'ylabsan yaxhi o'ylabdi х ha, ha yaxshi keyingi bosqich nima bo'ldi endi so'rayapman keyingi bosqich edi Uh, gaplashdi mani deydi o'sha narsam yoqib qolibdi deydi o'sha shkafim uyda ortiqcha edi deydi shkafni olib ketish uchun deydi uh, sizga deydi o'sha yetkazib berish xizmati boradi deydi o'sha yukimni tashib beradigan boradi deydi sizdan olib ketadi tovarni siz mana bu nima bor yetkazib berish xizmat platformasi man sizga tashiyman saytini o'sha saytga o'sha uh, данны kiritsangiz man sizga pulni пополнеniya qilib to'ldirib beraman shotingizni deyapti deydi keyin ho'p nima qilding qancha uh, o'zi deydi olti yuz ming so'mga shkafni qo'yganmiz deydi o'sha eski eskishka keyin deydi boradi keyin nima qilding ha deydi bitta ishlamaydigan kartam bor edi olti oydan beri deydi boshqa bankka o'tgandikbiz deydi boshqa kartani o'sha ichida puli yo'q kartani kiritib yubordim deydi ha yaxshi bo'lipti keyin nimaga shubhalanib mandan so'rayapsan nimaga yordam so'rayapsan kiritib ma'lumotni berib bo'libsanku dey yo'q baribir ishonmadimda ha nima uchun yetkazib berish xizmati boradi dedi mandan adres lokatsiyamni so'ramadiku deyapti tuhunib qoidi logika ishlab joyiga yaxshi tushundingiz dedi tushundingizhop yana bitta masala bor dedim ha nima dedi endi dedim ehtiyotkorligingni ko'rgin mana bu narsa plastik kartani ma'lumotini bergan bo'lsang dedim zudlik bilan bu narsani plastik kartani bloklab yo bo'lmasa bankka murojaat qilgin nimaga ichiga pul tushmaydiku ichiga pul tushmasa ichiga pul paydo qiladi qanday qilib ichiga pul oson dedi misol uchun o'sha mobil ilovalarga kiradi yo bo'lmasa o'sha banklar tomonidan yaratilayotgan imkoniyat onlayn mikroz oladi yo bo'lmasam onlayn kredit oladi bo'ldi o'sha kartangizga yigirma million o'ttiz million deylik o'sha belgilangan miqdorda onlayn kredit yoki bo'lmasa mikrozaym oladi bo'ldi o'sha summani o'zlashtiradi keyin qarabsizki uch yil siz kredit to'lab yurishingiz kerak boshqa qilishingiz kerak xullas xulosa shuda endi bunaqa holatlar juda ko'p endi buni oqibatida oddiy norm xalq borku mana misol uchun man o'zim oldexdan bir narsa sotmoqchi bo'lib endi borib kelgim kelmayapti ko'rdim yangi tovar upakovkada birinchidan odamlar tushunishi kerak eski tovaringizni turgan bo'lsangiz ko'rmasdan <laughs> turib birov olmaydi misol uchunda eski tovar lekin yangi upakovkada deylik kolonka de, de, kalonka sotib olmoqchisiz borib kelgiz kelmayapti man добросовестный покупательman <laughs> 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 ma, <ha>, ma, <laughs> man aytyapman jo'natib yuborasizmi ha jo'natib yuboraman kartangizni tashing desam yo'q siz mashinniksiz deyapti e tavba qildim man nормалniyman deyapman man hali yo'q kelib olib keting deyapti man ha man qanday man просто karta manga nima datasini tashlamang deyapman amal qilish muddatini prosta nomer tashlang man pul tashlab yuboraman desam yo'q deyapti ishonmayapti man aytdim yaxshi malades ishonmang dedim ko'rishib borib olboldim keyin ozе sekin ishlashni boshlayapti odamlar <laughs> tusauhsyin <laughs> и u moshenniklarni qarang prezident tomonidan pul ajratildi moddiy yordam hazi shu savol bermoqchi edim sezib qoldim qarang savolni ha manaodi shunaqa nima niria shu savolga ham aytib ketiyg mana hozir yozgan ekanmiz firibgarlar hattoki prezident sovg'asi olti yuz oltmish ming so'mni oling deb ilovalarni instagram va telegramda jo'natib ko'pchilikni hisobidan pul yechishyapti deyapti bolalar pulini beramiz deyishyapti hattoki prezident nomidan qo'rqmasdan shu narsalarni yo'lga qo'yshyapti kiber xavfsizlik qayerqa qarayapti degan savol ham bor oxiri udar bo'libdida savolni lekin yo'q firibgarlar xohlagan ma'lumotini chiqaradi kiber xavfsizlik qayerga qarash kerak emas insonlarni o'zida bo'lishi kerak sababi firibgar chiqarishi mumkin firibgar sizni nomingizdan kerak bo'lsa turmush o'rtog'ingizga yuborishi mumkin man mana shunaqa shunaqa mana bunaqa ma'lumot deb siz ishonasizmi yoki bo'lmasam firibgar oladida deylik boshqa bitta g'arb davlatlarini eng mashhur prezidentini nomidan yozadi boring ana katta o'sha xalqaro tashkilotni rahbarini nomidan sizga yuboradi insonlarda ozgina tanqidiy mulohaza bo'lishi kerak tanqidiy o'ziga o'zi savol berish kerak ho'p shu ma'lumot keldi tekshirish uchun man nima qilishim kerak ho'p agar shu narsa qaror chiqarilgan bo'lsa o'zii rasmiy saytlari bor bo'lmasam murojaat qilish mumkin kirib ha haqiqatdan ham yangi nima chiqdimi rasmiy bu bo'yicha murojaat chiqdimi yo bo'lmasam rasmiy e'lon qilindimi degan narsani kirib tekshirish kerak sababi prezident nomidan bo'ladimi yo bo'lmasam boshqa bir katta korxona o'sha tashkilot nomidan bo'ladimi qaysidir davlat tashkiloti nomidan bo'ladimi uni atributlari yo bo'lmasa uni ma'lumotlari ochiq internetda turibdi ochiq internetdan rasmini oladi yo bo'lmasa ma'lumotlarini olib firibgarlar bor yo'g'i o'zini o'sha ma'lumotini kiritadi e, man bu haqida aka gapingiz bo'ldi video ham qilganman man bu haqda o'zidan o'zi prezident hech kimga mana bunaqa yordam puli jo'natmaydi u qaror chiqishi kerak misol <müsaal> uchun prezidentni qarori farmoni chiqishi kerak yoki vazirlar mahkamasini qarori chiqishi kerak o'shani ham yordam puli bola puliyo' u endi mana hozir ko'pchilik ko'radi o'zbekistonda normativ huquqiy hujjatlarni bazasi lexus точка uz degan sayt bor agar lexus uz saytida bo'lmasa u qaror misol uchun qarorni sakson yetti to'qson beshinchi sonli prezident qarori deb ham gapiriveradida mashenniklar o'shani lexusga kirib turib shunday yozsa chiqmasa demak feyk unaqa xabar yo'q demak mana shuni odamlar tushunib yetishi kerakda kiber xavfsizlik qayerga qarayapti desangiz qarash shart emas deyaptilaru aka lekin unaqa emas kiber xavfsizlik mana shunaqangi bum paydo bo'lyaptimi juda rivojlanib haligi massovi rasil ketyapti kiber xavfsizlik bu narsani sekin o'rganadi ip adreslar bularda yetarlicha mutaxassislar bor tezkor xodimlari bor ip adreslari orqali sekin kimdan chiqyapti qanaqa chiqyapti bular katta следственный мероприятияlar tashkil qilishadi to'g'rimi aka bu haligi endi aka сразу odamga anaqa qildilar to'g'ri birinchi xalqni o'zidan bo'lishi kerak xalqni o'zi o'ylashi kerak man aytyapman reals tayyonladim и target ham qo'ydik o'sha relsga чтoб odamlar ko'rsin deb ey odamlar pul bermaydi hech kim bosmanglar ssilkaga bosmanglar deb video qilsam bir yuztadan ortiq sообщение keldi aka man bosib qo'yibman qanaqa qaytarsam bo'ladi pulni u yoq bu yoq deb tshundinizbuni eng anaqasi borda asosi bor <laughs> nimaga odamlar kodini berib qo'yadi nimaga har xil joyga kirib ketadi biza любой o'zimizni plastik kartamizdan pin kodini hech qachon hurmat qilmaganmiz ha shunaqa pin kod bizada u pin kod emas u butun dunyo butun o'zbek aholi biladigan kod bir sakson foiz aholini sakson foiz aholini plastik kartasini kodi to'rtta ikki yo to'rtta yetti to'rtta mana shunaqa hammaniki hammanii shunaqa i shu pin kodni hech qachon berish kerak emas man bir yili ikki uch oy shuni test qildim hech kimga aytmay уrе janjal bo'lib ketdi manga ishonmaysizmi kod deb qo'yibdi тоест odamlar <laughs> shunchaki soddaki o'sha kodni anaqa qilmayotgan <laughs> bo'lsa bekitmayotgan bo'lsa boshqa nimadan chiqibdi bu bilasizmi chunki oldin o'sha kartangizni qo'yardingiz nima apparat edi apparatga <laughs> terminalga <laughs> Kod, kodingizi aytib yuboring ded hamma kodini aytrardim o'shandan keyin chiqib bu noto'g'ri narsada o'zi bu Asi, siz turistlarni ko'ring hmm. rosa kori, ha yo yaqinda janna badoyeva keldi ko'rsatuv qildi жизнь o'zbekiston жизнь других degan u ham hayron bo'ldida bozorlarda ham magazinlarda ham qayerda bo'lsa karzинкаlarda shuni berib kodini aytib yuboring <laughs> desa sakson yetti to'qson bir <laughs> deydi bo'ldi u uh, hamma eshitib turibdi uni sakson yetti to'qson bir misol uchun shuni orqasidan ham ortidan ham jinoyatlar ko'payyaptida odam to'g'ri mavzuni ko'tardik odamlar mana shu madaniyatni o'rganishi kerak ey bu karta ichidagi pul maniki mana shu to'rtta raqamni berib qo'ysam u puldan mahrum bo'lib qolaman ertaga yuraman yozdi chizdi qilib ola ololmayapti odamlar pulini chunki mana tezkor xodimlar ishlaydi tergovchilar ishlaydi kerak bo'lsa jinoyat ishlari ochiladi oylar o'tib ketyapti mana sherzod aka mana shu ololmayapti deyapsizku kiber xavfsizlikdani o'zi воsщ xavfsizlikdami yoki shunaqa soha bormikin mana kartasiga pul jo'natib yubordingiz yoki kartasi bildingiz o'sha zahoti bildingiz u firibgar tranzaksiya bank orqali o'tdiku odam bilan ikkalasiga o'tyopti bank o'sha pulni to'xtatib qo'ya olmaydi muzlatib qaytarib bera berolmaydi borib o'sha bankka telefon qilsa man firibgarga uchradim mana shuncha pul jo'natdim ki menga qaytarib beringlar unaqa qila olmaydi banklar to'g'risida qonun bor bank aralasha olmaydi sizni pulingizga u sizni shaxsiy ertaga agar bankda shunaqa vakolat bo'lsa to'g'ri odamni ham pulini uyoq bu yoqga qilib yuborishi mumkinku bankni ichida jinoyatchilar chiqishi mumkinku xodimlarni o'rtasida o'sha operatsionistlar shunda buni riski bor o'shaning uchun qonunchilikda belgilangan bank sizni shaxsiy <imeni> pulingizga <dum> aralasha olmaydi deylik sizga dividend tushdi pul pul keldi kartangizga kartangizni yo'qotib qo'ydingiz shuni bankka borib qaytaringlarda bankka mani boshqa kartamga o'tkazib beringlar desangiz uzr opa deydi unaqa vakolatimiz yo'q bizni deydi keling kartani восстановить qiling firibgarlik aynan o'sha inson yoki o'sha kompaniya treydermi firibgarligini isbotlab bersa qaytar endi opa qarang aybsizlik prezumpsiyasi degan narsa bor hmm. prezumpsiya невинoвности har bir shaxs uni aybi sud tomonidan tasdiqlanmagunicha aybsiz hisoblanadi bu narsa konstitutsiyada belgilab qo'yilgan yaqinda o'zgartirish kiritildi siz misol uchun mani firibgar desangiz это не значит что я u sizni dovodingiz uni tergov ertaga sud sudni hukmi chiqsa bu firibgar deb topilsin jinoyat kodeksinin bir yuz oltmish sakkizinchi moddasiga asosan jinoyat sodir etgan deb topilsin mana bunaqa jazo tayinlansin degandan keyin u aybli hisoblanadi hattoki misol uchun man sizni misol uchun firibgarligingizni bildim yo'q ma mani misol keltiro Yo'q, yo'q boshqa odam firibgarligingizni bildim yani. deylik o' o'xshab turibman bo'ladi-da. instagramga qo'yib yordim. mana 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 shu inson firibgar odamlarga pul bermanglar desam siz mani keyin конечно tuhmat qilib javobgar qilaman sizni lekin siz firibgarsiz ка bilasiz siz siz mani pulimni olasi sizni fikrigiz bo'yicha sizni fikrngiz bo'yicha aslida firibgar siz bo'lsangizchi keyin mei qila qiloing video qilib h o'zi shohida opani o'zi firibgar deb maa qilishim mumkin yo lekin yo'qlekin manhiqi ketai million prosmotrlar olib o'zi firibgar degan joylar chiqib ketardi yo sherstikka qarang aytmoqchi men sizni bildim firibgarligingizni deyapman yo isbotlab sizni huquqingiz bor agar siz mani firibgarligimde gumon qilib turgan bo'lsangiz sizni yagona huquqingiz borib tegishli organlarga murojaat qilasiz huquqni muhofaza qiluvchi organlarga murojaat qilasiz instagramlarga qo'ya olmayman ijtimoiy tarmoqlarga qo'ysangiz u qayerdan bilasiz u firibgar bo'lmasachi u tuhmat bo'ladi a tuhmatga ham bor a tuat конечно tuhmatga javobgarlik bor jb bor ha ma'muriy javobgarlik bor jinoiy javobgarlik ham bor tuhmatga demak sud bo'lmaguncha u kartani blokirovka qilib bo'lmaydi yo'q siz kartangizni borib turib bankka o'zingizni kartangizni ariza yozib bloklab qo'ysangiz bo'ladi yoki telefon orqali qilsakdi yoki telefon пprиложеnиеa orqali qilib пожалуйста u o'zingizni ishingiz u karta sizniki o'tib ketgan o'tib ketgan pulni bankka telefon qilib mani pulimni hozir mashinalar yechib olib shu pulni qaytarib bering desangiz manashohida aytyoptilard mana shohida aytyaptilar man birovga haydadim manga yoki sovg'a kelmadi yoki nimadir kelmadi yoki qaysidir programmaga yo'naltirmadi mani vaqt o'tib ketdida shunda o'sha şu operatsiyani qilsam qancha vaqtda u shot blokirovka qilinadi nima qilish kerak yo'q qarang nga o'zidan o'zi shot blokirovka bo'lmaydi bankni tushunishi kerakda hamma bank bu prosто instrument bank siz bilan o'sha bitta kartani egasi bilan boshqa kartani egasini pulini bir biriga haydab beradigan bitta instrument bitta tashkilot ani просто o'rtadagi посредник ular sizlarni ishinglarga aralashmaydi qancha pul kirib qancha pul chiqib ketyapti endi kartani bloklab qo'yish o'zidan o'zi bank kartani bloklab qo'ymaydi endi yaqinda qarorlar chiqdi man video ham qildim plastikka katta pul tushsa подозрительный operatsiyalar shubhali operatsiyalar degan narsa bor nechchi million tushishi kerak u biryuz yo'q mana bazaviy hisoblash miqdorini uch yuz baravari deb besh yuz barobar deb aytib bir yuz oltmish besh million so'mdan hozir ortiq pul tushsa sizni operatsiyangiz shubhali deb topilishi mumkin hmm. nimaga u ham terrorizmga finансиrovaniyasiga qarshi kurashish <an> moliyalashtirishga qarshi kurashish jinoiy yo'l bilan topilgan daromadlarni legallashtirishga qarshi kurashish doirasida birdan yani mana siz hech qayerda ishlamaysiz yoki maktabda o'qituvchisiz kartangizga yuz ming dollar pul tushdi yo'q joydan qayerdandir hmm. kiprdan pul kelyapti yuz ming dollar sizga hmm. siz u ellik yil ham ishlab topa olmaysiz u pulni chunki ikki million so'm pulga ishlayapsiz misol uchunda yo'q unaqa bir yuz ming dollar ikki yuz ming dollar pul, pul, pul kelyapti bank o'sha şey operatsiyani shubhali deb topadida pul kelib tushdi bank yopadi kartani shunaqangi vakolati bor и то bank o'zidan o'zi tirs yopmaydi u departamentga beradi bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti bor o'sha nah, bilan birgalikda qo'shma qaror chiqqan markaziy bank bilan nah, o'sha departamentni o'sha qarorga asosan ular informatsiya beradi departamentga departamentni topshirig'iga asosan markaziy bankni ko'rsatmasiga asosan bank bloklaydi haligini kartani yopib qo'yadi kartani yopib qo'ygandan keyin kartani egasi keladi bankka kelib turib salomu alaykum yuz ming dollar pul tushishi kerak edi man oddiy o'qituvchiman yuz ming dollar pul tushishi kerak edi tushuvdi mani kartamni yopib qo'yibsizlar desa bo'ldi og'ayni asos bormi qayerdan keldi u pul deydi источник manbasini so'raydi qani buni manbai deydi mana deylik misol наследство keldi sizga yoki chet eldagi o'rtog'ingiz yoki brokerdan aksiyadan siz qayerdadir mana misol aksiyalardan savdo qilgansizda siz profitni yechyapsiz yilni oxirida daromad qildingiz profitni yechyapsiz shartnomalaringizni hammangiz olib kelib ko'rsatdingiz toza pul bo'lsa реальнiy pul bo'lsa все ochib beradi пожалуйста ес никаких проблем man bilmayman qayerdandir keldi bitta sulton ahmad degan odamdan keldi desa уже bo'ldi u уже boshqa мероприятияlarga o'tib ketadi uni so'roq qilishadi boshqa qilishadi и qayerdan tanishding nima bo'ldi qanaqa bo'ldi chunki u pul o'g'irlangan pul bo'lishi mumkin anavi podkast boshida aytdimu drop bu odamni kimdir drop qilib olgan bo'lishi mumkin bu odam orqali chet eldan pulni jo'natib turib yechib olay turgan bo'lishi mumkin o'zbekistonga noqonuniy pulni kirib kelishi bo'lishi mumkin shu narsalarni oldi oldi yo'q mana hozir lekin bank просто так bloklab qo'yaolmaydi o'zidan o'zi uzda. haqqi yo'q e mana hozir treyderlarga aldanib treyderlarga aldanib odamlar pul berib rati o'sha pulni qaytarish mumkinmi o'zi mumkin qanaqa qilib nechtadan nechtasi qaytaryapti buni tartibi bir xil agar haqiqatda sizni aldab olgan ishonchinizga kirib su ishonchingizni suiiste'mol qilib firibgarlik yo'li bilan pulni o'zlashtirib olgan bo'lsa deylik uni hamchi mana offline treder bor online treder onliyn treyder offline treder idda farqi yo'q anaqasi yo'q qarang har xil to'g'ri ishlaydigan treyderlar ham bor mana man treyder man mashennik ham bo'ldim treyder mana akam deylik treyderlar haqiqatda yoki ba pul olishdi sizdan foyda qilishyapti foydani bo'lishyapsizlar topdingiz pul ba'am topyaptilar endi o'rtada bu bozor hech kim bilmaydi walk iz wall street degan kinoni ko'rsangiz o'sha yerda aytadi никто не знает даже warren baffet не знает пойдет strelka вверх или вниз deydi to'g'rimi hech kim bilmaydi aka okay? u qayerdan u yo'q uni ming xil analiz bo'lsa ham uni hech kim bilmaydi endi bozorni o'ynashi hisobiga u bozor shunaqa narsa siz buni yaxshi bilasiz opa kimdir bitta deylik velikoabritaniyani premer ministri chiqib turib bitta заявление qilsa bir narsa bozor tushib ketishi mumkin там нefть золото misol uchun man ja bilimim kuchli emas uni no, bilaman mana shu sohada ozgina bo'lsa e, ham и mana shu strelka o'ynaganini hisobiga treyderni puli sizni общий pul misol uchun bu торгоvать qilib turgan slif bo'lishi mumkin ya'ni pul kuyib ketishi mumkin foyda qilaman deb turgan joyda kuyib ketishi mumkin mana shu slifni treydelar tushuntirib bersin ko'pchilik slif nimaligini bilmaydi san mshennik ekansan deb treyderlarn keyin moshennikga chiqarib yubordi e mana treyderlr tushuntirib bersin man hozirtushuntiribaman slif degani bu puling uxladi deganda oddiy qilib aytganda ya'ni pulni yani berasiz targovat qiladida pulni yo'qotdim demaydi oddiy de qilib pul tugadi umuman balansda nol bo'lib ketdi uni qaytarish iloji yo'q qanaqa qilib nol bo'lib ketadi aka siz hozir uxladi deyapsiz bular yana moshennik deb biladi hammani mana masalan ming dollar tashladi oldi sotdi qildi daromad ham qildi orada keyin tilla yoki neftlarga yoki qaysidir valyuta yoki qaysidir aksiyalarga kirityatti ular pul ham o'sishiga tushishiga o'shani orasida qaysidir bittasida ketyotti puli qaysi bittasida ketyapti bittasi kimdir aytdi yoki mana bu bloger aytdi yoki mana bu treyder aytdi o'shanga bitta kirundim teskari ketib qoldi ya'ni ming dollar balansim birdaniga nol bo'lib qoldi yoki arzimagan uch to'rt dollar qolib ketgan bo'ladi yo mana man tushuntirib beray o'zim bilgan saviyadan kelib chiqib treyderlarda targovliy qilib turganda take profit bilan stop loss degan narsa bor ya'ni nima degani u ma'lum bir darajaga foydaga chiqqanda sdelka yopilsin va ma'lum bir darajaga minusga kirganda sdelka yopilsin ya'ni что pulni hammasi kuyib ketmasligi uchun stop loss qo'yiladi и ja ko'p pul topislik uchun ham misol uchun deylik o'n ming dollardan o'n ikki ming bo'ldi take profit qo'ysangiz foydangizni olib olasiz tegmasangiz mожет tepaga chiqadi yoki pastga tushib ketadi lekin siz o'sha foyda topishingizni ham уровенni qo'yasiz pulni yo'qotishingizni ham уровенni qo'yasiz endi ba'zi bir treyderlar o'sha stop lossni qo'ymaydi a deydi stop lossni qo'ymasdan man zo'r treyderman ishlayman şey deydi strelka pastga qarab ketdi o'n ming dollar turibdi shu yerda strelka ketyapti sakkiz so, ming bo'ldi olti ming bo'ldi besh ming bo'ldi to'rt ming bo'ldi yopsa minusi bilan yopish kerak u hozir ko'tariladi deydi hozir ko'tariladi man bilib turibman deydi oxiri nol bo'ladi yopiladi shoтda pul qolmagandan keyin yopiladi mana shu slifni oddiy bir misoli to'g'rimibu asosan forexda bo'ladi ha yo'qo umuman kriptoda ham u bir xil birjaga chiqdingiz bo'ldi birjani ishlash tartibi shunaqada misol uchun o'zi mana hozir bu tushuntirib bergan yo'nalishinglar bu в o'sha marjinalniy bilan фюе hisoblanadi высокорискны например o'zsh treyder tanlayotganda agar treyder o'sha plicho bilan targовать qiladigan bo'lsa bu faqat kripto yo'nalishini aytaman marginalniy va фючес bu riski juda katta uyerda hech qachon hech kim boyimagan o'zi osha instrumentlar bilan вот u yerda mm. Od, slif bor то есть mana shu pulingizi tikkan pulingizni besh minutda ham nolga aylanib qolishi mumkin chunki bozor teskari ketdi va siz плечо olgansiz plлечhо грубо говоря страховка qarz olgansiz спотовый тргов bor то есть bu yerda hech qanaqa qarz olmayapsiz primoy o'zingizni pulingizga nimadir sotib oldingiz kriptovalyutani sotib yubordingiz u yerda слиф degan narsa yo'q u yerda faqatgina kriptovalyutani narxi tushdi ko'tarildi u yerda endi masalan u yerda ham risk bor lekin risk bor lekin krinarxi tushib ketishi mumkin masalan kripto qanchaga tushib ketadi mana bozor eng balon eng balon nuqtasini olgan bo'lsak shu bitcoin oltmish to'qqiz hozirgisida sakson foiz tushdi yuz foiz hech qachon tushib ketmaydi bozor shunaqa endi hozir boshqa joyga o'tib ketib qolyapmiz tushuntirmoqchi bo'lganim o'sha treyderni kimdir tanlayotgan bo'lganida qarash kerakda fyuchers ishlayaptimi hech qachon yaqinlashmaylik u treyderga fyюhersdan boyigan treyder yo'q fyuchersda ishlayotgan treyder ko'pi mosшеннik o mana hozir кредитный плечо haqida gapiryapmiz oddiy qilib aytganda mana manda yuz dollar bor apple kompaniyasini hozirgi bitta dona aksiyasi bir yuz ellik dollar turadi yuz dollar bilan kiryapman aksiya olaman desam ololmayman olmayman lekin крединый plechoni ishlatsam ola olman крединый плечо birga o'n birga yuz ya'ni yuz barobar qilib beradi endi o'sha крединый plecho bilan man appleni bir yuz ellik dollarlik aksiyani yuz dollarim bilan o'nta yoki yuzta olishim mumkin уже haligi ellik dollarimga yana ortqcha pul qo'yilyaptida de, demak manga o'sha bir yuz ellik dollarlik aksiyani olib beryapti u ozgina tushsa o'sha крединый plechoni hisobiga haligi yuz dollar ham yo'q bo'ladi aka siz bizni hozir oddiy xalq ko'rib o'tiribdida ko'p narsani tushunmayapti man plecho sлив туда сюда ein o'shani aytib ketsak b oddiych tushuntirib bersak bo' o'ha slif deyapsizku mana не каждый кто сливает тот мошенник degan gap borda u haqiqatdan ham slif bo'lishi mumkin mana misol uchun akam ham slif qilib qo'yishlari mumkin u bozordan kelib chiqadi bu degani aka moshenniklar degani emas slifni осознанный slif bo'lishi mumkin и e просто palapartish ishlab turib e, mani pulimemas nima farqi bor deb turib pulni сливать qilib yuborish mumkin stop los qo'yishga mana deylik еrs торговlani olsak stop los qo'yish kerak bo'lgan hammadan maslahat qilsa o'nta odam stop los qo'ygin degan man qo'ymayman degan оsозано manga farqi yo'q odamni pulini mensizmaganda investorni pulini püle puli kuyib ketgan и e, ana unda ham misol hali moshennik emas puli kuyib ketdi endi investor kelib so'rayapti e, mani pulimni ber og'ayni manga pul kerak deyapti birinchidan bu aytyapti agar moshennik bo'lmasa og'ayni san bilan shartnomamiz bor san bu pulni manga deylik man hozir idealniy litsenziyasi bor treyder haqida gapiryapman shartnomamiz bor san bu pulni manga olti oyga berding endi bir oy o'tdi misol uchun man sanga deylik oyiga mana uncha profit berib turaman deb kelishdik san bilan qo'l qo'ydik to'g'rimi ha to'g'ri pulingni olyapsanmi da olyapman buyog'iga aralashma я тебя не кидаю man sani aldaganim yo'q ketib yuborganim yo'q to'g'ri slif bo'ldi deylik ikki yuz ming dollarni slif qilib qo'ydim lekin sanga oyiga man uch ming dollardan berib turaman dedim berdim deb turib manda chunki unda пplihosi bo'lishi mumkin sizlar aytganlardek boshqa joydan pul keladigan joyi bo'lishi mumkin и u keyingi ikki oy uch oy to'rt oy davomida haligi pulni восстановить qilishi mumkin undan ham ko'p pul olmasa ha misol uchun qilolmasa ana undan keyin man qilolmadim pul kuydi desa buyerda shartnomada ertaga biror narsa bo'lsa ham man ikki yuz ming dollar depozitini qaytaraman deb bo'yniga olgan bo'lsa и ertaga u narsani qaytarmasa bor xohlagan joyingga deb misol uchun yoki pulni topdida bunga bermay qo'ydi o'zini ehtiyojlariga ishlatib yubordi uy oldi borib boshqa qildi chet elga ketib yubordi sizni pulingizni olib turib foyda qilib turib sizga pul bermadi mana bu o'sha firibgarlik to'g'risidagi mana jinoyatni bir yuz oltmish sakkizinchi moddadagi jinoyatni sostavi bor mana shu bo'yicha и то bu aybli deb hisoblamaysiz siz borib turib yozasiz mana bunaqa qildi deb keyin u yana aytganmdek tergov jarayon hamma narsani qonuniy tartibi borda lюboy odamni moshenniksan deb bo'lmaydi yo'q mana qarang hozir qadamiz treyderda qadamiz instagramga kirsangiz ham treyder telegramga ha hozir treyder и ha ha shu shu и qanaqa qilib oddiy xalq o'sha ushe... moshennik treyder bilan haqiqiy treyderni ajratsa bo'ladi farqlasa bo'ladi qadamma qadam yoritib beringlar boshida ozir suhbatlashganda yettita savol bor bir ikki uch deb mana savolingizni bering ular yozib olishadida misol menga ham juda ham qiziq mana <coughs> masalan <coughs> man, chiqib keladi endi u ko'proq pul olaman deganlarga mana masalan investitsiya olaman deb aytadiyu birinchisi yozasiz ne ne nechai yildan beri nima qilasiz ishlaysan bu sohada o'n besh yil deydi kamida ha o'n besh yil deydi hop keyin aytasiz manga ikkinchisi o'zi o'n sakkizga kirgan bo'ladi uch yoshda boshlaganda <laughs> ya'ni ikkinchisini aytasiz endi manga резultatinglarni ko'rsatib berolasizlarmi хотя bы hmm. olti oy u sizga aytadi bir oyligini ko'rsatib berishim mumkin deydi lekin o'n yildami tajribasi bor sizdan siz undan olti oyini so'rayapsiz o'sha olti oyini ko'rsatib bera olmasa u treyder emas hali u yog'iga ham o'tmaysizda yo'q u o'sha rezultat unikimi uniki emasmi uni qayerdan bilasiz ularni ham aniqlasa bo'ladi ha keyin u yerda login parol layfhaklarni aytyapsizda aylanadi bu hamma joyda shunaqa chunki уже treyderlar hozir eshitayotganlar уже darrov bunga уже anaqa qilishadi siz черныйga hozir hamma черныйga tiqdi sizni сразу yo chunki bu yo'lini ham topishadi tajribadan o'tgan narsada bu bitta odamga bermaganmanda nechtasiga aytganman bo'ldi yo'q ho'p aqadan chiqib so'ra olti oy rezultatni so'radingiz keyingisi pul sanga naqd beramanmi yoki yo'qmi ya'ni o'zimni hisob raqamimni ochamanmi yoki yo'qmi keyin uchinchisi keyin aytadi e, yo'q manga berasiz deyapti borde shunaqa kelib ofisda mana uchrashamiz shartnoma qilamiz oldi bu yerdi qilamiz bo'ldi sizga mana shu oy mo'ljallandi yoki siz aytganingiz olti oymi olti oyda mana buncha pulni olib turasiz bo'ldi определенный yana гарантирны nimani aytyapti foiz olasiz oyiga buncha deydi yoki e, olti oyda buncha keyin so'raysiz e, <coughs> oyiga qancha daxod qilasiz yigirma foiz deydi o'ttiz foiz deydi ellik foiz deydi kamiu deydi yigirmani hamda bir xillar yiliga ko'paytirsangiz bu qancha bo'lib ketyaptida u daxshat hop masalan yigirma foiz yigirma foiz deydi keyin aytyapman agar pulim yo'qolsa nima bo'ladi o'zi yiliga aka gapingiz bo'ldi yiliga oyiga nechi foiz такой oyiga hozirgi paytgacha man oyiga gapirmaganman grish yiliga o'n besh yigirma foiz endi agar treder man oyiga yigirma foiz beraman desa уже туда сюда o'shani ko'rsatib berish kerak hop qani qanaqa qilyapsan kimnikini qanaqa keyin mana masalan man pul qo'ydim ming dollar ming dollardan masalan yuz dollar yo'qoldi o'sha oyd qilib berolmading manga pul yoki shu olti oyda qilib berolmading nima bo'ladi pulim qaytadimi 'sha to'qqiz yuz dollar bilan yoki o'sha ming bilanmi o'shalarni hali определить qilib bermayaptida yo'q puliz yoqolmaydi deyaptida nechtasi aytyapti yo'q puliz yo'qolmaydi ho'p keyingisiga o'tyapman ho'p keyingisi yana nima deb aytandim hop списк qarashim kerakdama yuridik jihatdan gapiring aka mana kripto yo'nalishini oladigan bo'lsak katta daromad olish juda qiyin qiyin mana siz aytganingizdek yigirma foiz обещатqyaptim точно u hers ishlaydi spotda ishlaydiganlar то qanunaqa katta yigirma foiz u yigirma foiz oldingizmi мировойdachi siz nомеr один belfordsiz shu hali aytganingizdek shunaqa no. uch to'rt foiz uch to'rt foiz siz zo'r treydersiz spoa риск juda kam uch to'rt foiz zo'r treydersiz chunki годовой oladigan bo'lsangiz o'ttiz besh qirq foiz bo'lyapti bu любой traditsionniy biznesda ham yaxshi yil hisoblanadida o'ttiz qirq foiz daromad treding ham и даже kriptoda investitsiya ham undan katta bo'lib ketishi уjе sekin firibgarlikka yaqinlashayotganini ko'rsatadi ko'rsatdi счетчиk qilib qo'yadigan bo'lsangiz foiz kattalashyaptimi firibgar degan mana yozuvga yaqinlashyapti deb qo'ysa bo'ladi endi akam oltita yettita savollar bor ekan treyderdan man yuridik jihatdan bitta savol beringlar deb aytaman maslahat beraman hammaga o'shandan aniqlab olsa bo'ladi o'zbekiston respublikasida qimmatli qog'ozlarni bozorini tartibga soladigan vakolatli organ bor bu moliya vazirligi bugungi kunda o'sha регуlyator rinka ценных бамак o'sha organ umuman qimmatli qog'ozlar bozorida operatsiyalarni amalga oshirish mm -hmm. uchun litsenziya beradi любой treyderdan trederlarni bugungi kunda o'zbekistonda investitsiyani qabul qilib foyda qilib mm -hmm. ha, berishga haqqi yo'q litsenziyasi bo'lmasa tushundigiza mana mana shu savolni berish kerak birinchi savol litsenziyang bormi desin ham bor deb litsenziyasini ko'rsatsin agar vakolatli organda qayerdadir bir shvetsarskiy qanaqadir bir bitta konsalting агентствani litsenziyasi emas realni o'zbekistonda mana treyder ekansan foreksmi boshqasimi malades litsenziyang bormi desin to'qson foiz treyder litsenziyasini ko'rsatolmaydi ko'rsatgisi kelmagandan emas litsenziya yo'q ليه, kripto yo'nalishida к сожалению kripto yo'nalishida ya mana shunaqangi tartibni qilishyapti lekin litsenziya hali yo'q lekin unaqa deysizku so, mana kripto magazinga litsenziya qilishdi depozitariyaga qilishdi mana misol p p bilan shug'ullanardi oldin noqonuniy hozir hmm. anai nap nima borku национальный агентство да napu bo'lardi o'sha tashkilot hozir litsenziya joriy qilgan litsenziyasini pulini to'laysiz hamma hujjatlarni tayinlaysiz официально kriptovalyutani sotib olib и boshqaga sotishingiz so mumkin bunga litsenziya пи официальной qilishingiz mumkin p p nima edi pир to пир odam bir biriga yo yo'q mana oddiy xalq man bilaman oddiy oddiy p oddial p deganda грубо говоря ikkita odam bir biri bilan oldi berdi qilishi пир to пир mana shu bu o'zi p p p питупи p deydiu bu o'sha binansni ichidagi bitta operatsiyani nomi ya'ni bitta akkauntdan

ertaga qimmatlashgan sotib beraman deyish uchun ham litsenziya kerak bugungi kunda qarang litsenziyani ham hozir fotoshop qolsa bo'ladi oddiy xalqtadin o'shani ayting saytni aying sayti bor kirsa o'sha yerda restr bor и moliya vazirligida qimmat saytida qimmatli qog'ozlar bozoridagi investitsion vositachilar ya'ni investitsion brokerlarni ham reyestri bor o'sha yerga kirib turib kompaniyani nomi rekvizitlari litsenziyasi qachon berilgan hamma informatsiya bor yani ana o'sha yerda bo'lsa пожалуйста borsa mana deylik freedom finance fredom juda rivojlangan o'zbekistonda bu hozir reklama emas boshqa emas man bilganlarimni aytyapman o'sha borib turib yoki bluestone degani bor edi shuni borib turib ularga borsangiz ular sizga shartnoma beradi litsenziyasini ko'rsatadi ular ham xuddi shu ishni qiladi faqat aksiya obligatsiyalar bilan chet el bozorlaridan olib beradi o'zbekiston deylik ngmkni agmkni aksiyalarini olib beradi и тak dal dallollik vazifani qiladi a dalollik vazifasi vositachi investitsion vositachi shunga litsenziya berilgan o'shaning uchun akam bergan savollarni ham berishsin e litsenziyaga farqi yo'q degandan keyin akam savollarni berishsin lekin yuridik nuqtai nazardan treyderga bir so'm pul berishdan oldin prosta litsenziyasini so'rasin o'shanda chopiladi ko'p treyder lekin yo'q man tushunaman риск осознаю moliyaviy sotixonligim yetadi haligi ha dizayner diploming kerak emas ishni i̇şte, zo'r bilsang bo'ldi deydiyu o'shanaqa holat ham bo'lishi mumkinda manga anaqasi yo'q litsenziyani qizig'i yo'q ishni i̇şte, zo'r qilib foyda qilib bersa bo'ldi mayli manga rezultatlaringni tashla qachon boshlagansan qolgan savollarni ham berib turib asosini bo'ldi нормально deb dil qilib ishni i̇şte, boshlasa u o'zi tushunadigan moliya o'z kurslarini bitirgan savodxonligi yetarli misol uchun odam bo'lib turib tiksa u boshqa gap lekin oddiy umuman hech narsa ellik besh yoshli ayollar usm holding alisher burxonovich usmonov pul tarqatyapkan o'zbekistonga desa kredit olib borib bankdan davr bankdan boshqa bankdan kredit olib olib borib beryapti hech qanaqa non nishoni yo'q u alisher burxonovich usmanovni nimasi официальный holdingi nima bilan chiqdi bayonot bilan ichki ishlar chiqdi bayonot bilan boshqa davlat organlari he yo'q unaqa narsa deb Ya baribir yana kredit olib borib beryapti olib nimadan deb de o'ylaysiz shu mana mana shu слишком odamlar soddaligidanmi yo'q это mani чисто mani o'zimni fikrim odamlar oson pul topishni xohlayapti bugungi kunda oson pul topishni badali ham qiyin bo'ladida u oson pul topish juda qiyin oson pulni qayerdan topsa bo'ladi aqliy no. mehnat qilib bugungi kunda hali yer chopish shart emas realni aqlni ishlatib turib нормальный pul topsa bo'ladi но odamlar erinyaptida hech qanaqa kasbi yo'q qo'lida hech qanaqa bilim ko'nikmasi yo'q vaqt vaqt kutgisi <laughs> kelmayapti kelmayapti <laughs> yoki biror joyga chiqib ishlagisi kelmayapti hozir kimdir aytyaptida qarasa pодружкasi ha man berdim xudo xohlasa pulni berarekan keyingi hafta o'sha evet. usm holding deyapti san ham tikkin davay de deyapti ikkita i̇şte подружка deganimda ellik besh oltmish yoshli ayollar haqida gapiryapman man farzandlari bor boshqa boshqai mani oldimga kelyapti bittasi konsultatsiyaga faqat farzandlarim bilmasin deyapti man shunaqa nechi pul kreditingiz bor yuz million kredit olib qo'ydim deyapti и bitta dugonamni поручитelь qildim deyapti kafil qildim deyapti hozir pul uxladi deyapti rossiyadan turib haligilar ellik sakkiz yoshli ayolga binansdan kirib registratsiya qilishni o'rgatishgan zoomdan kirib kameralarni yoqmasdan hamma yoqni registratsiya qilib o'zlari shu kredit olganlar borib podruskani kafil qilganlar borib turib pulni olib binansda registratsiyadan o'tib binans pulni qo'yganlar keyin yengil e ularga chiqarib yuborganlar shu bilan все и ular ham bo'ldi opa uxladiniz demayapti bir yarim yildan oshiq gaplashib kelyapti har yozsa javob beradi да я вас слушаю не переживайте hammasi yaxshi bo'ladi xudo xohlasa plyus ko'payyapti не переживайте и keyin arada yo'q arada rasm tashlash mayli yana pul olyapti yuz millionni olib qo'ygan opa hozir короче наlогi bor ekanda pul yechish uchun yana pul tashlang şey, ming dollar deyapti hmm. voy pul yetihmar ekan deb borib yana o'rtog'idan qarz olib yana ming dollar olib kelyapti endi mana akam aytganlaridek sechki pul to'lovi bor ekan unga ham короче кругом бегом o'n besh ming dollar pulni olib shu bilan yo'q undan keyin nima bo'ladi undan keyin yangi reklama chiqyapti

bizga murojaat qiling deydi o'zi osha haligi opa yana pul beradi yuristga besh ming dollar haligi o'n besh mingni qaytarish uchun bo'ldi ana ishlayapmiz mana ishlayapmiz hozir mеждуnaroдный sudga berdik hozir kutyapmiz tergovchilarni prokurorlar bir nimalar deydi sudyalar shu bilan общий yigirma mingga oxiri nima bo'ladi dedingizu nima bo'ladi ikkita i̇şte ayol kredit to'laydi mana shu mana oxiri haligi shu uh. kredit qarzdorlik ana kafil bo'lib qolgan podrужkachi просто yur qo'l qo'yib ber dia <laughs> ayollar bilan shu gaplashdim telefon orqali aytyapsiz alisher usmonov <laughs> ketdi firmasiga o'sha ayol sizga telefon qilgandirda <laughs> <laughs> aytyaptiki man shunaqa gaplar bo'ldi puliz uxladi alisher usmonovga sizni pulingiz umuman kerak emas u odamga unaqa muhtoj emas unaqa pulga deyapmanda keyin aytyaptilarda bo'ldi uxla desam bo'pti uxlagan bo'lsa mayli o'zlarnikiga ketibdiku deyaptilar alisher uso shundayamana yo'q menga bitta opa ko'rsatyapti mana qarang bolam man alisher usmonovga yozib yubordim deyaptilar официальный akkauntga kirib alisher usmonovni yozib yuboribdi man pul bergandim sizni holdingngizga qachon berasiz pulimni deb yozib yoilar endi man ikkita maslahat beraman o'zimdan birinchisi moliyaviy nuqtai nazardan man yuristman lekin moliyaviy nuqtai nazardan agar лишний пулис bo'lmasa hech qayerga investitsiya qilmang oxirgi pulingizni mana uyingiz bor bitta moshinangiz bor и oylik daromadingiz bor deylik bo'ldi mana shu oyligingizni ham yoki moshinangizni sotib yoki uyingizni sotib borib investitsiya qilmang u hech qachon qiynalasiz yo kuyib ketadi yo tagiga oladi и agar лишний pul bor qayerdandir passiv dahod kelyapti дополнительный pul yig'dingiz to'pladingiz ana o'shani и то грамотно konsultantlar bilan maslahatlashib проверенный источникg berib keyin ko'paytirsangiz bo'ladi mana misol sizni ham ko'rsangiz siz turasiz qanaqa qilib там passiv daromadga faqat <gad> treding emas boshqa turli xil yo'nalishlar yu işte bor bu, bu birinchisi ikkinchi yuridik nuqtai nazardan maslahat tekshirish kerak обязательно ishonmaslik kerak oson pul yo'q просто так hech kim pul berib qo'ymaydi pul beraman dedimi shartnomani so'ranglar shartnomani ko'rib chiqinglar o'qinglar shartnomani litsenziyani so'ranglar va hokazo ya'ni mana yani shu yuridik tarafiga ozgina e'tibor berib so'rasalaring уже bo'ldi уже oshе zadнийni yoqadi ular qo'y deydi siz bitta istoriyani aytib berdizku treyderlarni oldiga borib ikkita uchta savol beraiz уже bo'ldi qo'rqadi ular sizdan olib olixd у olib tashlaydi mana shu ikkita maslahat birinchisi o'zimizni bor pulni oxirgi pulni tikmaymiz hech qayerqa ikkinchisi обязательно xat hujjat so'rab tekshirishni amalga oshiramiz mandan shunaqa maslahat mana hozir hali sertifikat litsenziyalar haqida gapirdilar ya'ni o'sha qaysidir treyderda investitsiya oladigan treyderda litsenziyasi bormi yoki yo'qmi hali shunaqa litsenziyalar bor o'sha treyderda man ishlayman deydi lekin investitsiya ololmaydida faqat konsalting ya'ni maslahat bera oladigan sertifikatlar bo'ladi o'sha narsalarga ham e'tibor berish işte, kerak конечно to'g'ri aytdilar mana bizni o'zbekistondagi treyderlar ko'pi qanaqa ishlaydi bilasizmi chet eldagi deylik ava trade degan treyder bor bilsangiz broker bor yoki boshqa bir balo libertex bor hmm. boshqa bor ularni litsenziyasi bor ular крупный kompaniya ular haligi moshennik yoki ishlab anaqa qiladiganlar emas o'zini davlatida litsenziyasini olgan regulyatordan litsenziya olgan ular конкретно foyda qiladi savdo qiladi и так biznikilar nima qilyapti bizni konsaltingmiz biz sizlarni ro'para qilib qo'yamiz deyapti просто ular o'sha libertex bilan gaplashyapti yoki boshqa broker bilan gaplashyaptida biz sanga odam beramiz sizlar bizga foyda berasizlar deyapti и odamni ro'para qilib qo'yapti siz manga keldingiz man o'rtadagi konsaltiman buyog' libertex siz menga kelyapsiz men sizga tushuntiryapman поlный mana libertekt hamkorimiz bo'ldi pulni olyapsizda o'ziz прямой shot ochyapsiz чтобы mana qonunchilikdi bundoq оойt qilish uchun siz o'ziz shot ochyapsiz pul tashlayapsiz bular торговатtь qilyapti foyda qilyapti o'rtada осознанный slif bo'lyapti misol uchun yoki ataylab qilingan slif bo'lyapti farqi yo'q и keyin siz bunday o'ylayapsiz aradan uch to'rt oy vaqt o'tyapti yigirma ming puliniz bor edi uch to'rt oy oldin uch to'rt oydan keyin siz o'ttiz ming qarzdasiz yo'q bo'lib ketdi yigirma ming bilan kirgandingiz endi o'ttiz mingga kuyib qoldingiz e, siz nima qilyapsiz mani oldimga kelyapsiz og'aynni san tanishtiruvding Ma man aytyapman yo'q man konsalting uzr nima masalangiz bo'lsa libertexga chiqing deyapman mana shunaqangi holatlar ham ko'payib ketyapti и odamlar pulini libertekdan ololmayapti libertex e, nima deyapti yoki там boshqa tashkilot там boshqa broker boshqa broker там ivanov petrov degan brokerda de? misol uchun luboy u aytyapti хорошо если у вас есть претензии пишите в официальном порядке deyapti может быть u odam olar pulini каким то образом lekin oradan ancha vaqt o'tib ketadi но pulni oladi degani bir sakson to'qson foiz нереаlьno man shu joygana qo'shimcha qilib ketmoqchiman ikkita narsani aytmoqchiman kripto yo'nalishida kripto yo'nalishdagi ishlab kelayotgan man treyderlarni aytmayman именно investorlar kripto yo'nalish deyila hech kimdan pul olmaydi o'zi

sarmoya kiritsangiz sizga keyingi yilgacha kamida o'ttiz besh foiz daromadlikni olib keladi va bu eng zo'r passiv daromad manbalaridan biri bo'ladi batafsil ma'lumot uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki qo'yliq katta bozoriga bemalol tashrif buyurishingiz mumkin bugungi kunda o'zbekiston sharoitida ko'chmas mulkka sarmoya kiritish bu eng zo'r moliyaviy instrumentlardan biri hisoblanadi lekin bozor narxidan arzonroq takliflarga aldanib ya'ni firibgarlarga uchrayotgan hamyurtlarimiz ham, ham yo'q emas hozir sizga o'zbekistondagi eng ishonchli va sifatli kompaniyani taklif qilmoqchiman Men o'zim bu kompaniyadan ikkita uy olib passiv daromad manbasini yaratishga qaror qildim va sizlarga ham ilindim xalqimizga tanilgan xonsaroy kompaniyasi talablarga mos deb ishonch bilan ayta olaman uch yil ichida 6 ta loyihani bitqizib, yana 5 ta loyiha qurilishi olib borilmoqda 36 oygacha foizsiz bo'lib to'lash imkoniyati mavjud va eng asosiysi xonsaroy kompaniyasi ishonchli va hamma hujjatlari joyida man tanlovimni qildim va sizlarga ham ilindim batafsil ma'lumot uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling va barcha ma'lumotlarga ega bo'ling ha o'zini puli yetib ortadi chunki u yerda qiladigan ish masalan treyding bitta yo'nalish bo'lsa yana bir o'nta yo'nalish bora yo'nalishida kalla ishlatsa hozir kichkina puli bilan o'zi odam katta pul qilib o'tiraveradi u yerda hech kimdan pul olmaydi o'shanga ham kriptovalyutada kimdir nimadir oshirib beraman desa ishonish kerak emas srazu oshirib bermaydi chunki oshiraoga o'zini pulini oshirib mo'lgan bo'ladi bu birinchisi ikkinchisi ko'plar mana hozir aytyapsiz har xil birjalar bor notanish birjalarga pul yuborveriai то есть tekshirilmagan birjalar да sayti bor там qanaqadir saytini tagida o'sha shveytsariya yozadimi любой davlat yozib qo'yaverishi mumkinda a u уже moshенниkni sayti bo'ladi u yuborilgan pul не то что торговаться qiladi hech narsa qilinmaydi просто uxlab ketgan pul bo'ladi ko'p odamlar o'sha bilimi yo'qligidan pulni yuboraveradi ha bu zo'r korxona ekan bu shvetsarskiy ekan aнглийskий ekan debyuo o'shanga vashe oript yo'nalishida faqat odam o'zi bilan o'zi bo'lishi kerak hech kimga pul yuborish kerak emas yo'q man bilasizmi mana ko'pchilik keladida meni oldimga shahhoda opa men boy bo'lgim keladi man ko'p pul topgim keladi deydi xo'p ko'p pul topish uchun birinchi o'rinda bilimini olishing kerak ko'p pul topish uchun ham o'zini bilimi bor moliyaviy savodxonlik ular aytadiki ho'p mayli moliyaviy savodxonlikni o'rgandim bir oy ichidan bir yil ichidan boy bo'lib keta olaymanmi yo'q uni o'zini etapma etaplari bor o'qishing kerak deyman ho'p deydida qanaqadir o'qib oladida yozilmaydi ham ortiqchada и pulini bilimiga sarmoya kiritmaydida borib o'sha moshenniklarga beradi keyin yig'lab oldimga keladi nayga bilasizmi chunki ular sizdan farqli ular nima deydi bir yilda boyib ketasan deydi o'shanga olib borib beradi shuni man odamlarga tushuntira olmayapman ey odamzod unaqa san tez boyib keta olmaysan nima o'sha moshenniklar odamlar eshitgisi kerak bo'lgan gapni aytadi mana misol uchun nimani man sotishni bilmayotgan ekanmanda bilimni o'rgangin de telefon qilyotganda <laughs> <laughs> <Ya>, to'xtamang sotishni o'rgan <uşan>, yo'q o'sha odamlarga yoqadigan gapni gapiradi <laughs> sizni qarzingiz bormi misol uchun moshinangizni urib oldingiz yoki uyingizni <laughs> yangilamoqchisiz zo'r kiyimlar kiymoqchisiz tez orada boyib ketmoqchisiz unda bizga investitsiya kiriting shuni qirqib olib qo'yib yborarmidi birorta misol uchun deymanda kiritasizda investitsiya boyib ketasiz deydi odamlar ishonib borib beradi да keyin bitta narsani yana aytib o'tib ketish kerak yetti foizdan oyiga ko'p daromadi taklif qilayotgan joylarni hammasi manimcha ko'pi mоsшенnik deb o'ylayman man o'zim yetti foizni o'zi ko'p yo'q maksimum вот aytyapmizku moliyaviy instrumentlar juda yam ko'p любой moliyaviy instrument sizga 7 foizdan ko'p daromadlii taklif qilyaptimi bilingki siz o'sha joydan qochishingiz kerak o'zi besh foiz 5% man besh foiz ham o'zi ko'p eng нормальныйsi 1%. foiz oyiga gaplashish kerak emas mana aka aytdilaru yiliga 5 deylik mayli past olaylik 5, bes hech qayerda yo'q гарантированный yoki okay, kimdandir olib turib mana besh foizini berishi ham mumkin yo'q lekin hozir aytdingizku yana man boyigim kelyapti deb aytdingizu u boyigisi kelmayapti u boshqalarga qaragandabo boyroq bo'lgisi kelyaptida umuman moliyaviy anaqa past yo'q moliyaviy savodxonlik man o'zim mana kandidatskiy ham qildim shu yo'nalishda biza statistika qildikda hozir haqiqiy statistika hozir yigirma foiz ham chiqmayapti o'zbekiston xalqini yigirma foizi ham moliyaviy savodxon emas ekan o'shaning uchun mana o'zi aytadi uch million so'm zo'rg'a yig'ib qo'ydim shohida opa treyderga berdim boyib ketmoqchi edim a o'sha uch million uch yuz ming so'mini bilim olgin yo'q nima bilim olish olgisi ham kelmaydi dangasa Yo, ey, men misol aytayapman-ku, yosh katta ayollar tushib qolyapti deb u axborot texnologiyalarini tushunmaydi huquqiy savodxonligi yetmaydi ko'p mana shunaqalar tushib qolyapti-da. agar mana yoshlar bor-ku, ular biladi misol uchun hozir maktab o'quvchilari boshqalar yani, yo'q bu mошенник deydi 100%. ular bizdan axborot texnologiyalari bizdan rivojlanib ketyapti-da ular shunga kiradi youtubedan u yerdan bu yerdan не сто процентов мошенnik deydi bunga pul man juda kam uchratdim чтобы yosh bola pulini yo'qotib qo'ygan slif qildirib qo'ygan treyderga pul bergan asosan shu yoshi kattalar yoshga pul yig'ib qo'ygan ozgina jamg'armasi bor hop passiv daromad de deyapti moliya de. o'zidagilar nima qilsam bo'larekan boshqa ekan uyoq bu yoq deyaptida bag'ida раз instagramni o'zi yaqinda ochgan instagramda ko'rish uchun boshqalarni yoshi kattalarni aytyapman ikkita uchta treyder chiqib qolyapti raz surishtirib boshqa qilyapti нормaльнiй bolalarni bitta ikkitasi maslahat beryapti a bo'pti deb o'shanga beryapti pul ana o'shanaqalar kuyib qolyapti ular axborot texnologiyani ichini bilmaydi binans nimaligini tushunmaydi qanaqa blokcheyn nima bilmaydi treyderlar qanaqangi strelka nima u bык nima svecha nima tushunmaydida beradi pulni и narigi treyder xohla uni bilimsizligidan foydalanib xohlagancha o'ynatyapti mana shu hozirgi yoshlar aldanib qolish darajasi juda past misol uchun chunki <laughs> uni tekshirishni biladi chunki tekshirishni biladi qayedan otзывlarni biladi misol uchun darknet bor boshqa bor ko'radi ayerda bu yerda засветиться qilib qolganlar kirmaydi ularga ye qo'y deydi kerak emas manga deydi yosh kattalar tushunmayapti u narsani mana shunaqangi <laughs> yoshi kattalar yangi so'zlarni eshitishmaganda да да blokchiino'qitin deyapti oh, <laughs> nima oh, u deydi qayerdadir eshitganman shu so'zni deydida ha ha m o'rtog'im aytgan ha nimadir bor keyin yana bitta taklif borda mana siz davlat organidansizku to'g'rimi davlat organidagi tashkilotlarga bir taklifim bor edi mana instagram ijtimoiy tarmoqda bizani o'zbek xalqi juda ko'p o'tirar o'tirarkanda yaqinda shu statistika chiqibdi osiyo bo'yicha o'zbekiston nechinchidir o'rinda turar ekan yuqori o'rinda turar ekan ayniqsa shu instagramga instagram foydalanuvchisi bo'lib nima uchun mana vaynerlar deyapsiz bizada ko'p millionda obunachilari bor keyin yana o'sha yengil kontent chiqaradigan insonlarni chaqirib aynan ular orqali xalqqa shu bilimlarni tarqatishni o'ylab ko'rmaganmisizlar yaxshi savol haqiqatdan ham bu masalani o'ylab ko'rganmiz bunga kirishganmiz ham chunki mana sherzod aka ham aytib o'tdilar bu bo'yicha materiallar qilinyapti mana mashhur insonlar kuni kecha uh, mana elmurod haqnazarov bitta chiqish qilib berdi o'sha kishini videolarini joylashtirdik ijtimoiy tarmoqda bu narsa qilinyapti lekin boshqa uh, misol uchun shu soha bilan shug'ullanadigan yo bo'lmasam blogerlik deylik uh, boshqa bir vaynerlik bilan shug'ullanadigan insonlarga aytsa ularga bu narsa manfaat keltirmaganligi uchun ular qiziqishni bildirmayda sizlar manfaat keltiradigan qilishinglar kerak u o'zidan o'z qo'ymaydi pul berish yeah. kerak ha pul yeah. ajratilishi kerak yo yeah, yaxshi qarang qarang bitta narsasi bor bu agar haqiqiy xalq çoğun, yobunsa, uchana, uchun yo bo'lmasa o'shani obunachilari uchun qilinadigan bo'lsa u o'zi tushunib yetishi kerak aksariyati nima uh, uchun qiladi aksariyati mana o'sha jamiyatimiz qayerga qarab yo bo'lmasa kim kimni ko'proq tomosha qilyapti oddiy misol uchun o'yin kulgi yo bo'lmasa boshqa narsalarni tomosha qilyapti yo bo'lmasa deylik nimadir trend bo'lib ketdi a bu o'zi nima o'zi desa bu ham bir narsani bir narsasi bir narsa ekanda deb chiqib ketdi misol uchun deylik buni nos kayidagi kayf manga aytsam bo'laveradi ak siz aytsangiz bo'lmaydi shunaqa mana misol uchun да trend u narsani hamma o'tirib misol uchun kulib ha hamma bildi odamlar shu narsani ko'ryapti odamlar misol uchun deylik mana bu narsangni berma mana bunaqa qilma kodingni berma boshqa qilma desa uni ko'rib he deydi var etib mana qarab ketdi shu mana shu trendga uchraydi ha bir narsani ko'rsatsa mana vayanchilarga ham nima kerak ularga foyda keltiruvchi narsa shu hozir mana kecha kunduz o'sha narsani qo'ysangiz mani o'sha bilan prosmotrim ko'payadi mani o'sha bilan obunachilarim ko'payadi deydi o'sha narsani qo'yganim yaxshi aka deydi sizni misol uchun reklamangiz yo bo'lmasa o'sha narsani ishlab chiqish uchun o'ylaydida deylik mana ochiqchasiga aytadigan bo'lsak man kamera zakaz qilishim kerak boshqa qilishim kerak qanchadir <laughs> odam ishlashi kerak yo bo'lmasa bir narsa montaj qilishim kerak buni qo'ygandan ko'ra deydi man deydi kulgili ikkita narsa chiqaraman ko'pchilik ko'radi deydi ko'pchilik ko'rgandan keyin nima bo'ladi deydi ha deydi bitta tovarni reklama qilish uchun keyin manga reklama tushadi reklamani qo'yaman deydi reklamadan deydi shuncha manga pul beradi bo'ldi de deb o'ylaydi mana shunaqa tushunyapsiza bu narsani biza aytsak agar bo'pti deydi man vatanparvarlik hissi bilan mana shu narsani aholimizga qilishim kerak ho'p ho'p deydi yo'q demaydi hech kim ho'p deydiyu lekin o'sha narsani tushunib haqiqiy ertaga mani obunachilarim yo bo'lmasa mani kuzatib turgan o'sha ijtimoiy tarmoqdagi vakillar ham tushishi mumkinku boshqa degan narsa o'ylamaydi har doim qaysi pozitsiyada o'zini misol uchun pozitsiyasida o'ylab turib ha bu narsani qilsam bo'ladi y bo'lmasa mana bunaqangi manga mana bu narsa foyda keltiradi deb salgina qisqaroq o'ylash mumkin deylik hammasi hama emas misol uchun tushunib ko'pchilik misol yordam beryapti lekin boshqa siz aytgan o'sha mashhur bo'lib boshqa insonlarga aytsa sal o'ylanib qolish holatlari bor uni asta sta butun jamiyat mana sizlar bilan erkin muloqot qilib turibmiz boshqa qilib turibmiz asta asta mana shunaqangi barcha bu narsani kelgusida oldimizda turgan real xavfligni erta kelajagimizga yo bo'lmasam real tahdidligini hammamiz tushunib yetsak jamiyatdagi o'sha e, aytaylik hamma soha vakillari o'zimiz o'shani tushunib yetsak birgalikda kurashsak shundagina biza asosiy maqsadga erishamiz bitta og'zi kuygandan keyin ha o'sha birorta blogerni qarindosh urug'ini pulini yechib olsin сразу video qilib chiqadi manga qarang u yoq bu yoq deb endi yana bitta qo'shimcha qilay akamni gaplariga ichki ishlar vazirligi mana shu blogerlar umuman -hmm. aholini o'rtasida konkurs o'tkazdi yaqinda tanlov uh -huh. eng zo'r rolik degan mana shu kiber xavfsizlik kiber jinoyatlar to'g'risida eng zo'r rolik degan bitta tanlov o'tkazishdi <laughs> tam ha man, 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 man mani <laughs> ham xabarim bo'lmadi keyin man qayerdadir youtubedan ko'rib qoldim tanlovni keyin man oже olib bo'lgan videolarimni joylab yubordim что mana kiber jinoyatchilik plastik to'g'risida video qilandim и и e birinchi o'ringa там sovrinlar qo'ygan kompyuter bir nimalar qo'ygan endi и man ko'ryapman ishtirokchilarn juda ko'pchilik rolik tayyorlagan lekin mashhurlar emas mashhurlar emas mashhur o'sha endi mashhurlar noutbuk nima deydi bitta reklama bekzod aka deydi yaxshi pul topyapti hozir misol uchun lekin oddiy xalq ham video tayyorlayaptida mana shunaqangi narsalarni harakat qilyapti misol davlat organi vakillari mana shunaqa tanlovlar o'tkazishyapti blogerlar lekin ko'rib qolaman mashhur mashhur blogerlar ham bizni o'zimizga ham chiqadi guvddan ichki ishlardan mana bunaqa tema desa biz ham olib chiqamiz o'shanaqa тема xalqa haqiqatdan manfaatli bo'lsa biz olib chiqamiz chunki bizniki endi pravo kontent biz jon deb olib chiqamiz bunaqa narsani boshqa blogerlarni ham ko'rib turaman man misol qizlar chiqadi haligi boshqa vayner blogerlar ham chiqib turib mana bunaqa mana bunaqa holat mana bunaqa bo'lyapti ekan kiber xavfsizlik bo'yicha mana bunaqa hushyor bo'linglar kartani bermanglar degan videolarni ular ham qilyapti hozir mana aytdikku buni oldini olishda ham bitta kuyib kuymasa bo'lmaydi lekin mana shu kuyganda ham ikkita holat yuzaga kelyaptida birinchisi kuygandan keyin o'zini ustida ishlab moliyaviy sotxonligini orttiryapti ikkinchi holati misol uchun oddiy aksiyalarga sarmoya kiritdi yoki misol kriptovalyutaga kirdi bo'ldi kuydimi bu harom ekan bu bo'lmas ekan bu yo'nalish moshennik ekan deb shu fikr bilan ham hamchiayotganlar ko'p bo'lapdi misol uchun biza o'zimiz moliyaviy savodxonlikdan dars beramiz kriptovalyuta yo'nalishi o'sha fond bozor yo'nalishlari ham bitta moliyaviy instrument kriptovalyuta bilimlarini beramiz deganimizda opa bu kriptovalyutada man kuyganman siz qanaqa yo'nalishni targ'ib qilyapsiz odamlar ham kuysinmi uyalmaysizmi degan bir ikkita de yozganlar ham bo'lganda heyterlar hmm. ya'ni o'zi bu sohani bilimini o'rganmaydida birovlarga ishonib bor pulini ham yo'q qilib firibgarlarga keyin mana shunaqa gaplar ham tarqatib endi u divanni kritiklarda opa ularni qo'lidan maksimum keladigan narsa sizga givaway bo'lib turgan videoni jo'natishda boshqa qo'lidan hech narsa kelmaydi ular haligi o'zini ustida ishlamaydi boshqa narsa qilmaydi o'rganmaydi yoki kimgadir pulni berib uxlatib yuborgan bo'lib pulini qaytaraolmagan bo'lsa bo'ldi mana shu soha yomon deyish bu noto'g'ri <laughs> mas'uliyatni o'ziga olmaydi noto'g'riman misol man kosmosga ucha bilaman chunki man подготовленный emasman unga bilim ko'nikmalar kerak kosmos bo'lmaydi u вообще bo'lmag'ur narsa demaymanku это absurd odamlar mm -hmm. shu narsani tushunishi kerak hammani ham gapiga ishonaverish kerak emas bilim olish kerak bilim bilim va yana bilim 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 va yana bilim да yana bitta uh, savol mana hozir ko'pchilik bizani kor ko'radi bu videoni hozirgi kundagi eng shu mоshенnik loyihalar haqida ozgina gapirib o'taylik qaysi ma'noda otlarini aytib o'taylik ko'pchilik mana ko'pchilik manfaatli bo'ladi bittasi metago dedingiz ha metago прям mm вот -hmm. yaqinda yopildi bir mm -hmm. ikki kun manimcha ygan juda ko'pchilik insonlar shunga sarmoya keri endi mm -hmm. oshidan eshitguvdim bu loyiha haqida ya <tü> kim aytsa aytardim bu, bu lохотрон a chunki o'zimni opitimda ham bo'lgan man ham loxatron loyihaga tikib qolyganmada o'sha payt endi bizla ham yosh edik hali opit bo'lmagan No, bundan keyin tushunganmizki e, boshqa yo'nalishlarni bilmaydi kripto dunyosida katta foyda hech kim bermasligini uh -huh. и odamga men har doim aytamanda agar odam o'zi um, zo'r pul topa olsa sanga san nimaga keraksan sani puling nimaga kerak odam hech qachon o'zi pul topib bermaydi o'shanga ham mana shunaqa loyihalar eshitilyapti a metago media coin undan oldin galaxy coin degan loyihalar chiqqan xullas loyihalar yana chiqib kelaveradih qaysidir mashhur insonlarni nomini ishlatib loyihalarni loyiha qilayotgan mashenniklar ko'pay endi men yurist sifatida aytishim mumkin любой loyihada firibgarlik qilsa bo'ladi любой loyihada и odam bu zo'r loyiha bo'lsin yaxshi loyiha bo'lsin o'shanda ham firibgarga uchrashi mumkin иakam aytganlaridek metako bo'lsa ham firibgarga uchrashi mumkin u firibgar bilan jabrlanuvchini o'ziga bog'liq o'sha bilim yana o'sha bilimga qaytyapmiz bilimi yetmasa реаlniй zo'r нормалный hamma ishonib ishlatib turgan loyihada ham uni aldab ketishlari mumkin endi ho'p мошенникlar to'g'risida gaplashdik o'zbekistonda qanaqadir platformalar bormi odamlar shu sarmoya kiritib normalni oyiga misol uchun besh foizmi to'rt foiz daromadlini oladigan buni bilmoqchi bo'lsangiz moliya o'zga obuna bo'ling yo'q mana treyderlarni fikrini bilmoqchi hozir anaqa yana undan oldingi savolingizga qo'shimcha qilmoqchi edim ko'pchilikan meta google o'xshagan programmalar juda ko'p ya'ni kuniga mana buncha foiz bo'ladi bir hafta tishlasak mana buncha bir oy buncha bo'ladi deydi biza pulinglarni nima qilamiz deb chiroyli ham yozib qo'ygan biz arbitrajda ishlaymiz deydi yoki aksiyalarga investitsiya qilamiz deydi yoki o'sha forex forexlrda qilamiz robert qiladi buni hammasi deydi hop ko'rsat qani o'shani deymiz yo'q ko'rsata olmaydi faqat bizaga o'sha sifralarni ko'rsatadi kuniga tursa yigirma to'rt soat tursa mana buncha mana buncha tursa bunaqa foyda bo'lib ketadi o'shalarni hammasi bir kun yopiladi albatta yopilib ketadi uzoqqa bormaydi ular bitta qo'shimcha qilmoqchiman hozir <laughs> shunaqa instrument chiqqan copy trading degan juda zo'r instrument endi nimagaligini hozir tushuntiraman masalan hozir mana aytyapmiz biz pulni kimgadir berishimiz kerak to'g'rimi mana kimga pulni berish kerak deyapsiz kripto endi balki ham foredham bueskidan bor <laughs> bo'lgan bo'lsa kerak bor bor o'zinizni kosheloginizda pul turadi qaysidir treyderga siz uni ulab qo'ya olasiz treyderga ishonchli treyderga treyderni sizni pulingizga dostupi yo'q u o'zini pulini treyd qiladida a sizni kashlyugingizdagi pul автоматически копировать qiladi u qilgan ishni bu birinchisi ikkinchisi siz treyderni ko'ra olasiz istoriyasini mana hozir aytyapsiz история ko'rsatai agar shunaqa ko tradingga o'xshagan loyihalara treyderlar o'tirsa ularni rezultati kashlyugiga bog'liq ular o'zicha chizib qo'ya olmaydi zo'r qilganini bu kriptovalyutada ham bor aksiyalarda ham bor bo'lsa kerak chunki bu treydingda juda katta instrument вот o'sha instrumentni plyus tarafi siz pulingizni o'zingiz контрол qilasiz berib qo'ymaysiz hech kimga treyderni ham ko'ra olasiz tanlay olasiz qaysi biri yaxshi qaysi biri yomon endi bunda ham bilim ko'nikma kerak aka i berib qo'yish mumkinda chunki treyderga достup ochib berish mumkin kosелеkka такойo' man aytmoqchiman man o'zim agar доступni ochib bersam treyderga login parolimni bersaniz sizning parolingiz emas u yerda yo'q mana men aytmoqchiman vaобще целоm mana copy copi trani boshladimda login parolimni sizga beryapman siz treydersiz siz kirib meni pulimni uyoq bu yoq qilib yuborishingiz mumkin o'shanda ham men aytmoqchiman copy trade zo'r narsa man ham buni yaxshi bilaman ну unda ham bilim ko'nikma kerak umuman tushunmasdan turib hozir bitta akani podkastda copy trade dedilar o'shanga eb turib hamma borib copetradga pul tikish kerak emas o'zidan o'zi treding masalasi bo'yicha bizda o'zi ishonchli treyderlar bormi biladiganlariz man aytyopman mana treyding sohasida necha yildan beri ishlab kelganman keyin tashladim ikki ming yigirmanchi yil oxirlari kelib endi aksiyalarga o'tdimda aksiyalarga o'tayotganimda juda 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 kirib ketaverar ketaverarekansizda и kerakli narsalarni olar ekansiz mana hozir treyding deyapmiz уже grafik ko'z oldimizga keladi aksiyalarda grafikga qaramasdan ham ishlash mumkin ekan o'rganish mumkin uni фундаментальный analiz deyiladi demak man aksiyalarga kirdim bitta oddiy kompaniyani oladigan bo'lsangiz xodimi nechta qayerda joylashgan u bormi yoki yo'qmi moliyaviy bilim ya'ni отчет буuxgalterский отчетlarni bemalol ko'rasiz qaysi kvartalda qancha daromad bo'lyapti qaysi yili qancha bo'ldi ya'ni qarzi qancha hammasini kompaniyalar aksiyalar ochib qo'ygan demak bizaga investitsiya qilmoqchimisan mana bizani hamma kartamiz ochilgan kirib ko'rib saytlarni ham kirib ko'rsangiz bo'ladi treydingda unaqa narsa yo'q bu bilimlarni shamsiddinnikidan o'rgansanglar bo'ladi a qo'sicha qilib aytishim mumkin man davlat idoralarida ishlaganman и o'sha idoralardan biri o'sha man, e, man yuqorida aytib o'tganidek qimmatli qog'ozlar bozorini tartibga soluvchi vakolatli organ ya'ni regulyatorda faoliyat yuritganman aynan qonunchilik boshqarmasida boshlig'i bo'lganman и e, shu nuqtai nazardan o'zbekistonda bormi desangiz bor o'zbekistonda fond birjasi bor fond birjasiga kirsangiz o'zbekistondagi bor kompaniyalarni aksiyalari savdo sotig'i bo'ladi o'sha yerga kirib deylik agmkni yoki boshqa birorta bir, bir tashkilotni aksiyasini sotib olsangiz ertaga ozgina ko'tarilgandan keyin yana qaytib sotishingiz mumkin arzonligida sotib olib ipolar qilishyapti moliya vazirligi и e, valyuta birjasi ham bor o'zbekistonda valyuta birjasida ham savdo sotiq qilsa bo'ladi ya'ni o'zbekistondagi bor instrumentlardan foydalanmoqchi bo'lsa odamlar hmm. obunachilar misol uchun bizni kuzatib turganlar bemalol fond birjasiga kirib hamma aksiya siz aytgandek u aksiyani joylashtirish uchun kompaniya ka shaffof bo'lishi kerak birjada qatnashdi listingni o'zini tartib qoidalari bor bemalol kirib faoliyati bilan tanishib ertaga rost prognozni ko'rib turib sotib olishsa bo'ladi и odamlar sotib olyapti ham ishlayapti ham даже dividend olib o'tirsa bo'ladi ya'ni buni ham haligi sizlar ham наверное aytsalaring kerak это один из инструментов bemalol fond birjasiga o'zbekistonda fond birja ko'pchilik bilmaydi ham fond birja borligini xullas eng birinchi narsa bilim bilimngizni ishlatsangiz oyiga yigirma yigirma besh foiz ham olsangiz bo'ladi o'ziz o'ziz торgоваться qilsangiz yana bitta narsani qo'shimcha qilish kerak edi mana tavsiya berilyapti endi bu narsani qaysi biri yolg'on yo bo'lmasa rostligi bo'yicha biz ijtimoiy tarmoqlarda doimiy berib boramiz misol mm uchun -hmm. hozir aytib o'tilgan qaysidir e, korporatsiyani nomidan foydalanib mana shunaqangi feyk ma'lumotlar chiqarilsa buni qayerdan bilish mumkin buni mana shu biz ijtimoiy tarmoqlarda doimiy joylashtirib boramiz ya'ni mana shu tezkor qidiruv departament kiber xavfsizlik markazini telegram messenjerni o'zini kanali bor ya'ni sayber pasta chiziqcha bir yuz ikki terilsa agar o'zi chiqib keladi mana shunda kundalik misol uchun ijtimoiy tarmoqda beriladimi yo bo'lmasam boshqa joyda internet tarmoqlarida chiqib keladimi yolg'on xabar bo'lsa o'sha yolg'on xabarlikni tasdiqlaydigan ma'lumotlar doimiy aholiga berib boriladi o'sha yerdan <e000> ham bo'ladi ha hozir qaysi yuqorida aytib o'tildi qaysi biri misol uchun firibgar yo bo'lmasam qaysiga ishonib bo'lmaydi degan o'sha ma'lumotni birma bir sanagandan ko'ra o'sha ijtimoiy tarmoqqa murojaat qilinsa o'sha yerdan o'ziga kerakli foydali ma'lumotlarni doimiy olib borishi mumkin faqat fuqarolarni o'ziga tavsiyaviy xarakterda eng qiziqadigan savol yana oldinda qanaqa firibgarlik yo'llari turibdi ya'ni oldinda bizani qanaqalar kutib turibdi prognoz ha chunki hali bizani o'zbekiston hozir ruslardan chet el nomerlardan qis endi o'zbeklar qiladimi yoki yo'qmi o'zbekchalab telefon qilib o'zbekchalab gaplashib ya'ni rus tilini zabonni bilmaydigan odamlar ham qiladimi yo hozir aka o'zbeklar шустрый o'zbeklar chet elga borib yashab chet eldan turib jinoyat sodir qilyapti to'g'rimi aka chet eldan turib o'zbekchada gaplashib mana man sizga bitta holatni boshida tushuntirib berdim chet eldan turib bitta o'zbek федя федя degan nimani ochganda o'zbek telefon qilib droplarni ishlatib pullarni o'g'irlab boshqa qilib jinoyatlar sodir qilgan bu yerdagi droplar javobgar bo'lib ketdi bu yerdagi bolalar u feda feda yo'q chunki feda fedani bu yerdagilar ham bilmaydi o'zbekistondagilar ham bilmaydi kim bilan gaplasha turganini hech qanaqa ma'lumot yo'q bir balo alambalo messenjerlar orqali gaplashgan yo'q tagini topisholmayapti ekan misol uchun это один из примеров bunaqalar ko'p lekin siz to'g'ri aytyapsiz mana akam ham tasdiqlashlari mumkin man bir marta gvd press nima konferensiya tashkil qilganda borgandim statistikani aytishgundi misol o'zbekistonda oxirgi so'nggi ikki yil uch yilni ichida mana shu kiber jinoyatlar sekin tobora oshib borayapt kanda plastik bilan bog'liq tr treyderlar bilan bog'liq и uch yil to'rt yil besh yil oldin bo'lmagan bu soni kam bo'lgan o'sha kompyuter endi искусственный интеллекt chiqyapti ai boshqa shular bilan bog'liq дальше rivojlanaveradi и shu nuqtai nazardan bizni organlar ham ya'ni bizni huquqlarimizni himoya qiladigan huquqni muhofaza qiluvchi organlarni ichidagi xodimlar ham rivojlanishi kerak bularni asbob uskunalari ham rivojlanishi kerak o'sha apparaturalarni ip adres bir balolarni aniqlaydigan hali kinolarda ko'ramizu naushnik raketa uchiradigan kompyuter bo'lishi kerak xullas bor ularda ham ular ham modifikatsiya qilib boraverishi kerak chunki mana bu ailar rivojlandimi ertaga odam emas robotlar aldashni boshlaydi kompyuterda mundoq programmani kiritadida anaqa bor ekan искусственный интеллектt boshqa искусственный интелlekt yasagan rasm videolarni topib bera oladi вот вотвот понимаете mani fikrim ближайший будущее yaqin kelajakda mana shunaqa искусственный интеллeкt bilan bog'liq bo'lgan jinoyatchilik sekin sekin paydo bo'lishni boshlaydi yana yangicha ko' chunki уje mana deylik olxmi уже biz ham gapiryapmiz boshqa уже jinoyatchilik sekin kamayaptida odamlar tushunib qoldi odamlar qo'rqib qoldi что to'xta mana man oddiy misol o'zim telefon qilib kalonka sotib olmoqchi bo'lsam уже ishonmayapti bu bitta первый встречный odam уже odamlar sekin tushunishni boshlayapti что mosшенниiklar bor odxda sekin jinoyatchilik kamayyapti yangi yangi turlarni o'ylayptida u mosшенniklar hozir mana hozir eng dolzori islom so'zini halol so'zini niqob qilayotganlar juda ko'payib ketdi mana men beryapman pulimni hadiya deb. Ha. uxlatmayapti u Men hadiya hadya deb aytadi. Yo, mana halol deb yozib qo'yibdi hamda sertifikatli qo'yib qo'yibdi Ya'ni hijobli kiyib olib hijob o'g'il bollar yana o'g'il bolalar hijob hijob kiyib o'sha qatta bo'lsa chet eldan o'g'il bolalar hijob kiyib olib odamlarni ishontiryapti-da. shu so'zlardan juda katta niqob qo'yib Islom so'zida. shu narsadan ham ehtiyot bo'lishligi kerak ya'ni halol ekan voy mana исламский shot ekan mana ishlasa bo'lar bo'larekan deb manga necha marta ko'rsatadida umuman unaqa narsa yo'q islamмский shot bo'ladimi o'zi yo'q umuman yo'q unaqa narsa hamma hozir treyderlar gapirishi mumkin bemalol aytaman yo'q man uni kirib chiqib bo'lganman hech kim fatvo bermagan iсламский shot исламский shot deganda svab bo'lmasa bo'ldi кредный плечо bo'lmasa bo'ldi исламский shot islom moliyasi degan narsa bor исламский финансирование degan narsa bor o'sha islom moliyasida haligi murabaha deydi mudtaraba deydi и tak har xil sdelkalari bor operatsiyalari o'shanaqa narsalar bor lekin men ham shu mana bu shot bankskiy shot islamskiy shot ekan degan narsani eshitmaganman lekin misol biza islamskiy окно deydi bankda banklarda mana islom banklarida islom darchalari ochiladida o'sha islom moliyasidagi instrumentlarni taqdim qiladigan o'shani bizni treyderlar moshenniklar boshqalar mundoq aylantirib islom shotlar balobatda bizni xalq tushunmayapti u halol ekan deb man halol ish qilyapman deb beradi puliga uxlab qolyapti ko'pchilik uxlab ketishyapti o'shan kuyib qolishyapti yana o'sha bilimga qarab taqalyapmiz в любом случае fakt cheking qilish kerak tekshirish kerak bilimni o'rganib turib keyin anaqa qilish kerak intervyuimizni podkastimiz hozir tugatamiz va oxirgi savol ko'pchilik mana hozir aytdik tekshirish kerak saytga kirish kerak litsenziyasini ko'rish kerak ko'pchilikni bunga o'zini bilimi ham yetmaydi va vaqti ham yo'q vaqtini qizg'anadi shunaqa qanaqadir saytmi yoki tezroq tezkor qo'ng'iroqmi nol ikkiga o'xshagan yoki bir inson bormi o'shalar proсто telefon qilib mana mana shunda menga mana shunaqa taklif qilishyapti shuncha pul sarmoya kiritgin deb tekshirib oladigan joy bormi bizada o'zbekistonda kimga murojaat qilsa bo'ladi sherzod aka sizga murojaat qilsa bo'ladimi manga murojaat qilsa bo'ladi конечно endi instagram ijtimoiy tarmoqda Insta, instagram ijtimoiy tarmoqlarda manga murojaat qilib mana u treyderga investitsiya qilsam bo'ladimi hmm. degan savolga man javob berolmayman chunki man qayerdan bilaman man u treyder normalniymi normalniy emasmi endi bizga asosan odamlar muammo bilan murojaat qiladi уже post faktum hmm. uxlab bo'lgandan keyin man pulimni ololmayapman yordam bering deb yuristga murojaat qiladi lekin siz aytyapsiz qayerga murojaat qilsa bo'ladi mana u nima deb trederumiy oh, ha bitta treyder emas hammashu yo'q endi qarang bizda единый slужба yo'q hammani savolga javob beradigan lekin treyderlar bo'yicha man aytdim regulyator har bitta sohani o'zini vakolatli organi bor regulyator telefon qilib moliya vazirligi man mana bunaqa treyderga pul tikmoqchiman desa o'sha yerda maxsus departamentlari bor maxsus bo'limlari bor o'sha yerda mas'ul xodim bor ha нarmalnы litsenziyasi bor ishlasangiz bo'ladi biz tasdiqlaymiz yoki yo'q deb javob beradigan xuddi shunaqa kriptovalyuta mana napu bor to'g'rimi национальный агентство проектног проектирования o'sha tashkilotga telefon qilib turib man mana shunaqa bitta odam p p qilib kriptovalyuta sotib olib qo'shib beraman deyapti shundan oson bo'ladimi desa nomi nima ekan deydi mana saytga kiringda deydi o'sha yerda topsangiz qilsangiz bo'ladi bo'lmasam yo'q deydi то есть har bitta yo'nalish bo'yicha endi bunaqa bunaqaga telefon qilib o'tirishmaydia odamlar единый bitta nomer qilib qo'ymagan yo' oddiy oddiy narsada mana Kecha soat 2, 3 uchlarda hamma uxlayotgan bo'lishi mumkin kimdir titkilab gaplashib qolgan bo'lishi mumkin Hali yetdim. bularga telefon qiladigan bo'lsalar bular ham yoki ular hamma uxlayotdi oddiy Google ga kiradi o'sha kompaniya и пробел отзыв дeb yozsin chiqib keladi hamma narsa chiqib keladi ja <gülüş> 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 bo'lmasa qidiraverish kerak qidiraverish kerak lekin siz aytgan tizim u menimcha <imitation> kiber xavfsizlikda bordir balkim yo' endi qarang o'ziz mana <mari> moliyaviy bilim o'sha savodxonlik deb qayta qayta aytyapsiz bu bo'yicha yaxshi nimangiz bordi hisoblab ko'ring o'zbekistonda qancha aholi bor qirq millionga yaqin qirq millionga yaqin endi qirq millionga yaqin aholingiz bu kishi aytganlaridek kechasi o'tirdida qirq milliondan deylik bir foizi yo bo'lmasam nol butun bir foizi kirdi hisoblang qancha bo'ladi insona endi shular bir vaqtni o'zida qaysi raqamga telefon qilyapti nechta odam o'tirishi kerak bu uchun? call center katta bir katta bir nima deydi 100 kishilik call center ochib qo'yiladimi lekin baribir kundan kunga yangi bo'ladi undan ko'ra insonlar bilishi kerak buni endi ha yo'q ha yo'q deb turish kerak. кочноisiy intellekt javob beraoladi mana alisa javob beradiku savollaringizga alisa stansiya borku да bilaman как дела у тебя desangiz хорошо deydi javob beradi zo'r zo'r yechim berdi u kelajakda endi keyingi podkastim chat gpt haqida bo'lsni suniy intellekt да tsa ham bo'ladi nimadan boshlasak bo'laki chet elda buni analogi siz aytaturgan narsa девять один один bor служба amerikada по любом вопросам telefon mana mana shunaqa yechimku qarang sizlarga yechimku shu narsani yo'lga qo'yaylik endi endi o'zbekiston mustaqilligi endi qancha xavfsizlik bilan bir gaplashgan bular ham rivojlanishyaptida ustiga yana yangi chiqib kelyaptida ulguryapti yanah yana yangi jinoyatni yopishga ulgurmyapti yangi an keyin mani uyimga kelmaysizlarmi ish qilib siz nima deyapsiz o'zi de shohida ibragimova yo'q menimcha aytgan so'zlaringiz o'zinizga am ma'qul kelmayaptida shu yo' yo yo'q manga rosa yoqyapti mana aytdinizku девять один один manga haqiqatdan odamlar shu bitta telefonga telefon qilsada o'shani bto'gri endi buni раз olib turib внедрять qili yboraigan narsa emasda kam aygana har bitta службаani integratsiyasi u любой masalada telefon qiladi девять один один misol uchun odamlar mчс ham bog'lanishi kerak пожарный ham ichki ishlar ham doktor ham скорый помощь hamma тост u narsa oson narsa emas но xudo xohlasa mani fikrim bo'yicha yaqin kelajakda bu narsa sekin sekin joriy qilinishni boshlaydi bu podkastimiza judayam zo'r wa wa mavzular, albat, va qiziqarli va eng asosiysi foydali bo'ladigan mavzular va informatsiyalarga boy bo'ldi albatta do'stlaringiz bilan bo'lihishni unutmang va har bir ekspertimizga savolingiz so bo'lsa albatta video tagida izohlarda qoldiring yoqqan bo'lsa bitta layk like bosib qo'yasiz va obuna tugmasini ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin rahmat keyingi sonlarda ko'rishguncha xayr